Assalomu alaykum do'stlar. Va alaykum assalom. Muazzam Turdiyeva. Bizda bitta kuzatuvchi bor. Hozir yig'ilaversin qani odamlar. Assalomu alaykum barcha yangi kirib kelayotganlarga. Uzr, yarim soat kech qoldik. Promo efirga ishlar chiqib qoldi. Akmal Abdurahmonov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sayit va Gulsara salom. Assalomu alaykum. Sultonov Ahmadjon. Adhamjon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. 10 kishi ko'ryapmiz. Uzr, ozroq kech qoldim, bir yarim soatlarga. Alimardon Dehqonov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qaniqda qanaqa yangiliklar, qanaqa o'zgarishlar? Qanaqa boshladi diyetani kim? Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Shukrona o'z. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. 14 kishi ko'ryapti bizni. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Ulug'bek vlogs. Ulug'bekjon, va alaykum assalom. Yaxshimisan-ku? Salom do'stlar, men keldim. Muhammadjon keldi. Aka, Instagramingizga yozdim, kirmayapsiz shekilli. Shukrona o'z Instagramga juda ham SMSlar ko'payib ketgan. Qaysi biridan yozgansiz? Javob bera olganim ham yo'q Instagramga. Uzr, agar savollar bo'lsa, mana shu yerda polni savol bersangiz, hozir xudo xolasa to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda javob beraman. Ham sizga tushunarli bo'ladi. Javob berish menga ham osonroq bo'ladi va tushunarli bo'ladi siz uchun. Tak, ukam, meni vaznim 140 kilo qanday ozsam bo'ladi? Debdi. Asror Hamroyev. Tak, ozish oson. Xudo xolasi ertaga ertalab nasib bo'lsa soat 7 da bitta video chiqadi. O'shani ko'rsangiz, ham kanalimdagi videolarni ko'rsangiz, qanday ozish kerakligini video qilib qo'yganmiz. Yog'li narsalardan voz kechasiz. Oddiy ozish qiyin emas. 140 kilo bo'lsangiz ham ozasiz, 170 kilo bo'lsangiz ham, yoshingizda ham farqi yo'q. 65 yoshdan yuqori bo'lmasangiz bo'ldi. Unda hammani ozishga imkoni bor. Salom do'stlar, salom. Surxon FM keldi, men Surxon FM'ga. Assalomu alaykum. Ozish haqida ko'proq video chiqaring iltimos. Shahzod Bojmah Boj Muhammedov. Albatta, bu hafta juda ham o'zi fiziki vaqt bo'lmadi. Ma'lumotlar milliondan ortiq ma'lumotlar bor ozish haqida, lekin video ishlab chiqarishga vaqt yo'q. Vaqt yetmay qoldi. Ertalab ishga ketamiz, juda ham kechqurun qaytib kelamiz. Xudo xolasi ertalab yaxshi video chiqaryapti, yaxshi deb umid qilaman do'stlar. Nasib bo'lsa, hammaga foydali bo'ladi. Shu yerda savollaringizni bersangiz, inshaalloh hammaga javob berishga nasibsa niyat qildik. Men o'tgan yili 12 kilo vez tashladim, lekin keyin parxezni tashlab yubordim. Nimaga parxezni tashlab yubordingiz? Parxezni tashlasangiz ham endi siraz birdaniga tashlab yubormaslik kerak-ku. Masalan, bizda endi shunaqa bo'ladi-da, masalan, 2 haftada 2-3 marta yaxshi ko'rgan ovqatlarimiz deymiz, lekin yana davom etishimiz kerak to'g'ri ovqatlanishga va ham rejimni bir xil ushlashga. Akmal Abdurahmonov, o'tgan yili yaxshi 12 kilo tashlagan ekansiz, maladiz. Ushlab qolish kerak edi-da, mana men ham 30 kiloni tashladim, shundan keyin ushlab qoldim. Xudoga shukr, hozir 90 kiloda yuribmiz. Tushunmagan narsam 100 gram makaron 330 kaloriya, 100 gram grechka 343 kaloriya, kilokaloriya turibdi, to'g'ri. Bunda chunki uglevod ko'p guruchda, guruchdan boshida parhez qilayotganlar anchayinda tiyilib turish kerak. Guruch kraxmali ham bor. Miqdorda keyin nimasi ham bor. Uglevod ko'p. Bu narsa semirishga olib keladi yoki bo'lmasa vezni ushlab turishga olib keladi. Sizga eng asosiysi yangi boshlayotganlar nimani? Grechkadan boshlang. Keyin второй sort, ikkinchi sort anaqa bo'ladi. Qora makaron bo'ladi. O'sha qora makarondan ham topsangiz, juda ham kaloriyasi, kilokaloriyasi kam bo'ladi. O'shandan ham anaqa qilsangiz bo'ladi. Tak. Yoshim 42.
Baxtigul Berdisheva, yoshim 42 da 99 bo'lib bo'lib qoldim ha. Yoshim 42 99 kilo bo'lib qoldim. Hech qisi yo'q opa. Hali shu yoshi 35 dan yuqori yoshdagilar da xudo xolasi ertindan bitta video chiqarish nimam bor. 35 yoshdan 55 yoshgacha autofagiya degan narsa bo'ladi organizmimizda, o'shanaqa sistema bu autofagiya. Organizmimizni uborkasi bilan shug'ullanadigan narsa bo'ladi-da, o'sha narsa uxlab qolgan bo'ladi. Короче, o'sha 35 yoshdan keyin farqi yo'q. Ayrimlarda уже 25-26 yoshdan keyin ham semirib ketsa, hozir sabshenay o'chirib turayin. Bir xillarda 26-27 yoshda ham уже ortiqcha vez yiqqandan keyin juda ham jirlar ko'payib ketib, jigarlarini yog' bosib avtofagi birdaniga o'chadi. O'sha avtofagini ishga tushirib olish uchun intervalni galadaniya deydi ruschasiga. Intervalni qandaydir uzoq muddatda 16 soatdan 18 soatgacha och yurish kerak odam. Bunda boshida bu keto dietani boshlanishi bu. Bu keto dietaga ham kiradi. E keyin qanaqa desam bo'ladi? Ko'katli narsalar bo'ladi. Karam, Xitoy karami, o'zimizda oddiy karam, keyin qizil bargli karam, brokoli, keyin yana gulkaram, ana shu narsalarni o'shani uyg'otish uchun masalan 16 kilo, astagfirullah. 16 soat och yurdingiz, uje organizmingizdan uje anaqa oqsil-oqsilga, uglevodga hamma narsa har joyga yo'nalgandan keyin bunda uje uyg'onishni boshlaydi anaqa. O'sha avtofagiyani o'sha karamlarni nima desam bo'ladi? Nimadan blenderdan o'tkazib, blenderdan yoki bo'lmasam qirg'ichdan ana shu suvli qilib ichish kerak-da, o'sha narsa avtofagini uyg'otadi va uyg'ongandan keyin o'sha narsa ishga tushgandan keyin hammasi joyiga tushib ketadi. Keyin oddiy dietada ham ozsa bo'ladi. Ayrimlar 53 yoshdaman deydi, ayrimlar 55 yoshdaman deydi. Oddiy kuniga 5 mahallik ovqatlanyapti. Ularda yordam bermayapti bu oddiy dieta. O'shalarga yoshi 50 dan oshganlarga yoki bo'lmasam shu 35-40 yoshli insonlarda ham agar oddiy dieta 5 kuniga 5 mahallik kam-kam porsdan mahalli ko'proq dieta yordam bermasa, o'sha avtofagini ertagami, indimi yaxshi chiroyli tushunarli qilib video qilaman, o'shandan ko'rsalaring nasib bo'lsa, sizlarga ham katta yordam beradi. Bunda yoshda farqi yo'q. Ozaman degan kishida 50 dan yuqori bo'ladim, 60 dan yuqori bo'ladim, ozaveradi. Juda ham ko'p o'zimda shaxsan tanishlarim bor. 55-60 yoshda ozganlar. Tak endi sabshenalar ochamiz, ko'payib ketdi shekilli sabshenam inshaalloh. Tak. Shukrona uzga javob berdim. Tushunmagan narsam 100 gram makronda 330 kilokaloriya, 100 gram grechkada 343 kilokaloriya. Ha. Chunki bu nima grechkani 343 kilokaloriyasi makrondagi 330 kilokaloriya, masalan grechkani ko'p deyapsiz, grechkada minerallarning hisobiga unda ko'proq kaloriya bor, lekin bu foydali organizm uchun juda ham foydali. O'sha mikro makro elementlar borligi uchun. Nima deysa, 330 gramlik makronda u xamir, u konkretni nima, u og'irlik qiladi. O'shaning uchun grechka tez hazm bo'ladi, kilokaloriyasi ko'paysa ham organizmga ham yog'larni parchalashga grechka juda ham katta yordam beradi. Tak. Irisgul Ahmedova, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Muazzam Turdiyeva, men ozish haqida videoingizni ko'rdim. Men bir oydan beri to'g'ri ovqatlanishdaman, lekin oxirgi paytda holsiz boshim aylanyapti. Qandli diabetim bor, shunga saxirni shokka tushib qolmaymanmi? Men qat'iy parhez qilaman. Tak. Qandli diabet kasalingiz bo'lsa, siz bir qanaqa dorilar ichasiz? Shu hozir kim yozdi menga? Bir hozir shuni yo'qotib qo'ydim-da. Ha, Muazzam Turdiyeva, hozir o'sha qandli diabetga qanaqadir dorilar ichasiz, o'shani yozib yuborsangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Keyin bir oydan beri parhez qilayotgan bo'lsangiz, necha kilo ozdingiz, o'shani ham yozib yuboring. Muazzam Turdiyeva profildagi kishi. Men 110 kiloman. O't jigarim og'riydi. Ozsam terim tirish bo'lib qolmaydimi?
jigarim og'riydi. Ra'no Shodiyeva o't jigar, agar qandaydir xastaliklar bilan ozaman desangiz, meni bunga tajribam yo'q. To'g'risi emas. Agar sog'lom insonlar bo'lsa, bir narsa deyishim mumkin. Sog'lom insonning organizmlari va o'zi turgan turishi ko'taradi, dietam, dieta ham salgina o'sha narsalarni talab qiladi sog'likda ham. Vitaminlar unga nima qilish kerak? O'shaning uchun sal xasta bor kishilar. Tak, Surxon FM. Bir kun Qirg'iziston salom, Qirg'izistonga ham salom. Tak, ha, yoshim 43da. Tak, Rano Shodiyeva, yoshim 43da, 2 yil avval 102 kilo yedim, hozir 110 kilo bo'lib qoldim. Tez-tez qorin. Rano Shodiyeva, yoshingiz opa, 43da, yoshingiz 43da ekan. Karachi, ertalab soat 7dami, 6dami ovqatlaning. 110 kilosiz, ha siz? 110 kilosiz. 300 gram nima qiling, rejim qiling 300 gram har bir tarelkangizga. Hozir sapchini o'chirib turaym, xalaq beryapti. 300 gramdan konteynerga ham yoki masalan tarelkaga ham 5 mahal ovqatingizni 5 mahalga bo'lingda. Soat 7 da zavtrak qilsangiz, keyin soat 10 larga borib perikus qiling. Shu abet bilan nimaning orasida. Bunda insulinni bir xil ushlaysiz, bir xil to'lqinda ushlaysiz. Mana bugun video ham tayyorlaganman, mana shu tayyor narsa bor. Masalan, mana bu zavtrakingiz 7 da bo'lsa, undan keyin soat 10 da perikus bo'ladi, undan keyin abet soat 13:00 da. Mana bu insuliningiz sizga. Mana bu do'stlar sizni mana bu insulin karochi, hozir sizlarga chapa ko'rinyaptimi deymanda. Karochi qanday bo'lsa ham tushunib olasiz karochi. Hozir agar chapa ko'ringansa ham uzr do'stlar. Hozir frontalni kamerada bo'lyapti bu. Tak, mana bu demak soat 7 da ovqatlanasiz. Yana sabchini. Soat 7 da ovqatlandingiz, soat 10 da perikus bo'ladi. Soat 13 da abetda abetligingizni qilasiz. 16'da yana perikus, 19'da ujin bo'ladi. 19'dan keyin juda ham kamroq miqdorda yoki suv yoki bo'lmasam kechasi ovqatlanishni yig'ishtirib turish kerak do'stlar. Ana shu endi dietani boshlayotgan kishilar. Mana bu qarang, perikus bilan zavtrak bilan soat zavtrak bilan perikus orasida mana bu mayda chiziqcha qo'yganman. Mana shu o'rtada suv ichish kerak. Mana shunda bir xil 5 tasini ham bir xil olib ketsangiz, 5 mahalingizda ham do'stlar. Qotayaptimi deymanda. 5 mahalingizdan bir xil olib ketsangiz, insulin do'stlar bir xil to'lqinlanadi. Agar insulin oshib ketsa, yog' miqdorini bloklab qo'yadi ham nima desam bo'ladi? Odam tez och qoladi, ko'p narsa talab qiladi. O'shaning uchun kamroq ovqat yeyman desangiz, kamroq yeyish kerakda, ko'proq vaqt ko'p mahalni ko'p qilish kerak. 5-6 mahal yeyish kerak. Porsiyani kamaytirish kerak. Bo'ldi, bunda juda ham oson. Arifmetikasi do'stlar, ovqatlanishda kam-kamdan mahalni ko'proq qilishingiz kerak. Tak. Aroq ichib parhez qilsa bo'ladimi? Akmal Abdurahmonov, aroq ichib parhez qilib bo'lmaydi. Aroqda nima desam bo'ladi? Aroqda insulinni oshirib yuboradigan nimasi bor? Aroq ichib umuman parhez qilib bo'lmaydi. Alkogol insulinni yuqori darajada ko'tarib yuboradi. Insulinni ko'tarib yuborgandan keyin hali aytganimdek nima bo'ladi? Anaqa. Yog' erishini bloklab qo'yadi, yog'ingiz erimaydi do'stlar. Shu ozishingizga juda ham katta ta'siri bor. Tak, endi hozir. Tak, hozir. Aka Instagramingizga yozdim. Tak, bu yerdan o'tib ketdik. Hozir do'stlar, hammaga savolga javob berish kerak. Tak. Utfakim yo'q, parhez qilsam bo'ladimi? 100 kiloman. Tak. Gulya Elif, o't pufak yo'q, parhez qilsam bo'ladimi? Bunga bir narsa deyishim qiyin.
130 kiloman qanday ossam bo'ladi? İştaham jilovlay olmayapman. Siz iştahangiz jilovlay sizda iştahan jilovlab tashish shart emas. Kam-kamdan porsiyangizni kamaytiring va ko'proq mahalla ovqat yeng, qovurilgan narsalardan o'zingizni uzoqda tuting. Faqat qaynatilgan narsa, kaloriyasi ko'p bo'lmagan narsalar, salatlardan ko'proq yesangiz, o'sha ratsioningizni almashtirsangiz bo'ldi. Bunda kunduzi ovqatlansangiz, grechka, kefir juda ham katta yordam beradi. Boshida, keyin уже yo'nalishga tushib olganingizdan keyin уже ketasiz do'stlar. Tak. 130 kilom qanday olsam bo'ladi? Buni javob berdim. Qachon? Hozir bu telefonimni olayin. Hozir do'stlar. Hozir do'stlar. Bir minut mana bu yoqdan сообщениеni o'qimasak, nari yoqdan qolibdi. Bundan so'ng сообщениеni o'chiramiz. Hozir do'stlar. Barcha yangi kirib kelgan, assalomu alaykum. Tak, Shokinaga salom. Oshiqim. Tak. Polni grechka yeb ossa. Albatta, yeb ossa Polni Shohsanam kim edi? Shohsanam Rahimova polni grechka yeb ozib bo'lmaydi, ozsa bo'ladi-yu, lekin grechka yursangiz oshqozoningiz stress qolishi mumkin. O'shaning uchun polni grechka aytilmaydi, do'stlar. Ratsioningizda hamma narsa faqat grechka bilan cheklanib qolmaslik kerak. Organizmda ham emas kerak. Tak, Ahmad Narziyev, salom Nuriddin. Og'riqlar maslahatlaring bilan yon yemayapti, nasib bo'lsa natijasini aytaman. Kanalga rivoj, sog' bo'l. Rahmat. Ahmad Narziyev, rahmat kattakon. Matabayeva, assalomu alaykum. Men Qirg'izistondan kuzatib boraman. Sizni rahmat kattakon. Aytgandek qilib parhez qilgan foydasi bo'lyapti. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Adina Atabayeva, sizga ham katta rahmat. Davom eting. Shahlo Azizova, men 74 kiloman, bir oydan buyon yemayman. Hamma parhez narsalar yeyapman, lekin pechen konfet yeb qo'yaman ozroq. Shahlo Azizova, boshida birinchi 5 kiloni tashlaganingizcha, ana shu shirinliklardan voz kechib tursangiz, ana shu qandolatli mahsulotlardan, pechenye, bulochka, pranik, nimada shakar, shirinliklar yoshiringan bo'lsa, bunda oq non ham kiradi. O'sha narsalardan voz kechib umuman isključit qilsangiz ratsioningizdan, birinchi 5 kiloni tushirib olganingizdan keyin bemalol keyin kam-kamdan yeb boraversangiz bo'ladi. Birinchi 5 juda ham og'ir kechadi hammaga do'stlar. O'shaning uchun juda ham qattiqroq kirishish kerak dietaga. Chunki shakar ozroq miqdorda ham insulinizni yuqorida hozir kimlar ko'rdi, kimlar ko'rmadi, tablitsasini ko'rsatdim hozir insulinni qo'ldan kelgancha. Insulin yuqoriga chiqib ketgandan keyin yog' erish jarayonini juda to'xtatib qo'yadi, o'shaning uchun shirinliklar oz miqdorda ham mumkin emas boshida. Birinchi 5 kiloga. Ertaga xudo xohlasa soat 7 da nasib bo'lsa Moskva vaqti bilan O'zbekiston vaqti bilan soat 9 da video chiqadi. O'shanda ko'rsalaring hammasini ochiq oydin tushuntirganman. Tak, Madina Tabayeva, assalomu alaykum. Tak, tak. Akmal Abdurahmon, aroq ichib parhez qilsa bo'ladimi? Bunga javob berdim. Aroq ichib parhez qilsa bo'lmaydi. Bu noto'g'ri variant. Sxemangizni efirdan so'ng kameraga qo'ying, yozib olaylik iltimos. Ertaga video xudo xohlasa buni batafsil tushuntirganman unda. Hozir do'stlar. Assalomu alaykum. Manzura ishchi soat. Tak, Gulnoz Umarova, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ra'no Shodiyeva, shu sxemangizni efirdan so'ng kameraga qo'ying, yozib olaylik. Ertaga bunga video chiqadi, xudo xohlasa, do'stlar. Tak, Gulnoz, assalomu alaykum. Manzura ishchi soat 6-7 da yotamizku. Aka, nonushta 9:30, 10 da
o'nda qilsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Shu soat 10 da turasizmi? Nechida tursangiz ham, ertalab turib, uyqudan turib non, nima desam bo'ladi, zavtrak qilish shart emas. Qachon tursangiz ham, o'sha masalan soat 10 da turdingizmi? 10 da yengil zavtrak qiling. 3 soatdan keyin yana yengilroq ovqat yeysiz. Har 3 soatda yengilroq ovqat, o'shaning o'rtasida mevalar, sabzavotlar va suvlarni ko'proq qilsangiz bo'ldi. Ana shu narsa yordam beradi. Soat siz abitda ertalab zavtrak qilasizmi, ertalab uyg'onib, например, soat 9 da turasizmi, 10 da turasizmi, 7 da turasizmi, 6 da turasizmi, farqi yo'q. Qachon zavtrakka tursangiz ham hisoblaysiz, mana shu например, soat 9 da zavtrak qildingizmi, 12 dan yana ozroq perekus qilishingiz kerak, yo abitingizni qilasiz, undan keyin yana 3 soat, har 3 soatda 300 gram, 250 gramdan yesangiz nur ustiga nur bo'ladi, do'stlar. Tak. Rasmni efirdan keyin kanalga qo'yiladi, yozib oladiganlar diqqatiga shunday. Tak. Shohsanam Rahimova, Razgruch, Razgruchni din haqida ham ma'lumot bering. Razgruchni din haqida ham ma'lumot bering. Razgruchni din bunda ma'lumotim yo'q ekan. Albatta buni Razgruchni din qaysi ma'lumot haqida so'rgansiz? Bunda ma'lumotim yo'q ekan. Xudo xolasa bundan ham ma'lumot bo'lsa, inshaalloh aytib o'taman. Xondamir Ne'matov, assalomu alaykum. Qornimni yo'qota olmayapman. Qornimni yo'qota olmayapman. Do'stlar, bir qorin haqida kanalimda ko'rsangiz, qanday tez qorinni yo'qotish, uglevod qancha yeyish, yog' qancha yeyish, oqsil miqdori qancha yeyish, o'shanda batafsil aytilgan. Bemalol o'shani hisoblab, uglevodingizni hisoblab, hisoblashni ham ko'rsatganman do'stlar, qanday hisoblash kerak. Juda ham oson tushuntirilgan. Hozir bu yerda uzoq bo'lib ketadimi tushuntirish. Tak. Akmal Abdurahmon, nechinchi yilsiz admin? 1990-yilman. Akmal Abdurahmonov. Amir Burxonov. Avsyankadan pechenye qilib yeyilsa bo'ladimi? Albatta, bu juda ham yaxshi. Lekin shakarsiz boshida. Agar siz 1 kilogram tashamagan bo'lsangiz, sizda rezultat bo'lmasa, 1 kilo ham 5-6 kilogacha shakarsiz pechenye qilib, faqat ozroq tuz bilan pechenye qilib yesangiz bo'ladi. Keyin yaqinda ikkita videolar oldim. Blinchik qilib ko'rsatganman Avsyan xlopiyadan. Juda ham foydali elementlarga boy. Keyin oshqozonda ham tez hazm bo'ladi. Metabolizmni oshiradi, moddalar almashinuvini ham tezlashtiradi, do'stlar. O'sha ham juda ham katta yordam beradi. Ham to'q tutadi. Ana shu non do'rindan ham yesa bo'ladi, ana shunday. Kakraz eslatdingiz. O'sha Avsyan xlopiyadan blinchik yoki qaysidir nimada quymoq tayyorlaganman, do'stlar. Ana shuni ko'rsangiz, ana shu non yeyishlikdan qiyin, non yemaslikdan qiynalayotgan kishilar bemalol ko'rib, o'sha narsani tayyorlab, non do'rini iste'mol qilsa bo'ladi. Bu juda ham foydali. Amir Burxonovga javob berdik. Nargiza Turg'unova, salom. Men ham aytganingizni qilib 5 kiloga ozdim. Rahmat sizga. Nargiza Turg'unova, malades. Davom eting. Endi 5 kiloga ozgan bo'lsangiz, 5-6 kiloda ozgandan keyin, do'stlar, ozroq plato rejimi yoqiladi. O'sha plato rejimida organizmingiz oldingi vesidan yangi 5 kilo, 6 kilo yo'qotgandan keyin yangi vesga ko'nikib olguncha, yangi vazninga ozroq plato rejimida bo'lib turasiz. O'sha turib turadi, tushmaysiz. To'g'ri ovqatlanaverasiz, lekin tushmaysiz. Organizm o'shanga ko'nikish kerak. Ko'nikib olgandan keyin yana dalish ketasiz. O'shaning uchun ayrimlar 3 kilo, 4 kilo yoki bo'lmasa 5-6 kilo ozgandan keyin 2 hafta bo'layapti deydi, to'xtab qoldim deydi. Bu tabiiy narsa. To'xtamaslik kerak, qo'l siltamaslik kerak, menda baribir o'xshamas ekan deb. Davom etaverish kerak. Organizm o'rgangandan keyin yana ketaveradi. Har 5-6 kiloda bir to'xtab olasiz, do'stlar. Tak. Qotib qolyapti efir, Rano Shodiyeva. Bilmasam, lekin orada telefon bo'lib qolyapti-da, Rano Shodiyeva qotib qolyapti efir. Gulnoz Umarova, men grechka yedim, lekin bodring qo'shdim. Malades, buni ziyoni yo'q. Aksincha foyda bu bodring bilan yeyish. Bodring, pomidor, shunaqa salatlarni albatta yeyish kerak. Lekin tovuq go'shtini qaynatib, ustiga to'rg'ab, qaynatilgan holda qo'shib yeng, qaynatilgan tuxum yeng. Faqat qovurilgan narsalardan chetlanasiz. Hamma narsani qaynatib yeysiz. Nima yegingiz kelsa, miqdorini oshirib yormasangiz bo'ldi. Mahallangizni ko'proq qilasiz, ana shu odatiy dietaga kiradi. Siz o'zingiz bilmagan holda 30 kilo, 40 kilo vez tashlaysiz. Grechka bilan bodring yedim. Malades, Gulnoz Umarova. Davom eting shuni.
internetini tekshiring. Tak, Muhammadjon, internet hozir telefon bo'lib qoldi-da, menga salgina uzvordi-da, internet yaxshi turibdi. Bu yerda Wi-Fi yaqin, yaxshi ishlayapti. Akmal Abdurahim, odam uxlab ham ozadi. Bunga nima deysiz? Albatta, albatta. Akmal Abdurahmonov, albatta odam uxlab ozadi. Bunda salqinroq xonangizni salqinroq qilsangiz, bu juda ham ozish jarayoniga yaxshi foyda beradi, chunki uxlayotganda o'sha salqinroq xonada yotsangiz, sizda 36 tana haroratni ushlab turish uchun organizm yoqilg'ini kaloriyadan oladi. Kaloriyani yoqilg'i moddasi bu sizda yiqqan yog'ingiz bo'ladi. O'sha qancha ko'p kaloriya yoqsangiz, siz organizmda biladiku, masalan, sizda 36 gradusda ushlab turish kerak tana haroratingizni. O'shandan nafas orqali, keyin o'sha kaloriya tanangizni qizdirish orqali yog'ingiz erib, bir tunda o'zida 2 kilo, 2,5 kiloga odam ozishi mumkin. Buni men o'zimni boshimdan o'tkazganman, to'g'ri aytyapsiz. Ertalab mashq qilsam da ozmayapman, non yeyishni to'xtatsam, albatta to'xtating. Non mana Akmal kim edi? Prinsessa Feya. Ertalab mashq qilsa, mashq qilasizmi? Fitness zaldan ertalabdan kechgacha chiqmaysizmi? Nonni xamirli narsa qilmasangiz foydasi yo'q. Chunki meni boshimdan o'tgan, men 6 oy yarim yilgacha fitnessga borib qatnashib va og'ir mehnatda yurardim. Foyda bo'lmagan. Har kuni ertalab yugurardim nechadir kilometr, lekin normal yerdim, o'sha xamirliklardan qaytmasdim. Umuman foyda. 1 kiloga ham o'zgarganim yo'q. Shunday nonni, xamirlik narsalarni, shirinliklarni shunday to'xtatdim, birdaniga o'sha sport bilan ham shug'ullanganim yo'q. Oddiy nimada vesti tushirdik. Allohga shukr, shuni nasib qildi. Так, интизор Юсупов, ассалому алейкум. Яхшимиз. Диетани 1 куни гречка, 2 кун карамдан, 3-чи кун овсянка шунақа қилиб турса бўладими? Албатта бўлади. Интизор Юсупов, албатта бўлади. Ана шунақа сифатли нарсалар экан, ҳозир айтган 3-та нарсаз, ҳам сифатли нарса. Ўша сифатли нарсани рационингиз алмаштириб, кейин товуқ шўрвани кўпроқ суйуқлиқ ҳам истеъмол қилиш керак. Диета вақтида Shoxsanam Rahimova razgruchni din haqida ham ma'lumot bering. Albatta, xudo xolisi yaqinda ma'lumot beramiz. Hozircha ma'lumotim yo'q. Bu ma'lumot yo'q narsadan ma'lumot berish qiyin, do'stlar. Nima bilan tanish bo'lsam, o'shani aytaman. Menda men jarayonda qanday narsalar o'tgan, nima bilan tanishman, o'shalarni maslahat beraman. Agar tanish bo'lmagan narsamga birovga maslahat berish qiyin. Hozir Shahlo Azizova, meni o'tim jigarimga davolanib yuraman. Sizning tavsiyangizga rioya qilib ancha og'riqladim, kamaygan. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Shahlo Azizova, Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Maladis, ancha davom eting. Shahlo Azizova, Xondamir Ne'matov, men kam ovqatlanaman, lekin qorin sohasida ozish yo'q. Qornim kattalashib ketyapti. Agar kattalashib ketib yeyik. Ер кіші қиын болып жатты. 75 кг. Так, Хондамир Нематов профильдегі акамыз ба? Яки әйел кіші ғой көпірақ жазады. Қорынды тезде қорынды жоқотыш деген видеом бар. Немада, ошаны көрің. Сізге нешедір граммдан углевод деп көбейтіріп алса адам рационында қорын қалып кетеді, да? Басқа сан қысмыңыз, жүз қысмыңыз азады, хамма елке қысмыңыз азады. Qorin qolib ketadi dumaloq. O'sha narsadan uglevodni sal regulirovka qilish kerak, bo'ldi, ketib qoladi buyog'i. Intizor Yusupova, qora non yesa bo'ladimi? Qora non yesa bo'ladi. Endi qora nonni ham har xili bor-da. Qora non juda ham kamroq yeng, iloji bo'lsa qora nondan voz kechish kerak. Qanaqa non? Bir xil qora nonlar bor, juda ham oq nondan ham sal kaloriyasi ko'p ketadi. O'shaning uchun qora non ham do'stlar, bitta yana yangi kelganlarga qaytaraman. Siz birinchi uje sizda rezultat yo'qmi? 1-2 kilo ozmaganmisiz? Qora nonda ham shakarli mahsulotlar, umuman qandolatli hamma narsalarni isključit qilib tursangiz, ratsioningizdan olib tashlasangiz umuman non mahsulotlarini, xamirni ozishingiz juda ham oson bo'ladi. 5 kiloni, birinchi 5 kiloni yo'qotib olganingizdan keyin bemalol keyin ozroq-ozroqdan
har kungi ratsioningizga qora nondan ko'nglingiz tusagan narsadan qo'shib olishingiz mumkin. Bu ham juda ham ozroqdan tavsiya qilinadi. Boshida sizda nima yo'qmi? Rezultat, natija yo'qmi? Biron kiloga ozmaganmisiz? Gideta bir 2 haftalar yemasangiz, 2 hafta 3 hafta non, shunaq shirinlik, yog'li narsalar rezultatni ko'rasiz. Mana meni ham aytdi deysiz. Nuriddin tak Ahad Narziyev Nuriddin yogurt makaron yesa bo'ladimi? Gazli suv ichish shuni ham aytib ket. Tak Nuriddin yogurt makaron yesa. Yogurtda ham yogurt ham bo'ladi. Kunduzgi soat 2 gacha bo'ladi. 2 dan keyin tavsiya qilinmaydi yogurtlar. Makaron yesa bo'ladi. Makaron yesa bo'ladi albatta. Buni ham ko'p yemaslik kerak. Bunda ham xamirlik nimaga o'tib ketadi? Gazli suv ichsa bo'ladi. Yo'q, gazli suv ichib bo'lmaydi. Vizdutiya bo'ladi, qorinda dam bo'lishi, mana shu prosta qorin nima desam bo'ladi? Pufakchalar paydo bo'lmasligi kerakda, o'sha yerda yaxshiroq ishlash kerak. Zichroq bo'lib ishlash kerak organizmimizdagi moddalar almashinuv. Bu qorinda vizdutiya bo'ldimi, zapor bo'ldimi, sal qiyinlashadi ozish. O'shaning uchun gazli ichimliklarni, Coca-Cola'larni aytmasam ham bo'ladi. Muazzam Turdiyeva, meni savolimga javob bermadingiz. Tak, sizning savolingizni o'tkazib yuboribman-da. Yana bitta yozib yuborasiz, Muazzam Turdiyeva, agar malol kelmasa. Tak, Diana Batirova, assalomu alaykum. Meni yoshim 30 da, qilmagan narsam qolmagan. Pochkam og'riydi. Kundan bunga semirayapman. Shaman nima qilsam bo'ladi? Ha, semiraman. Nima qilsam bo'ladi? Yoshim 30 da. Xuddi shu aytganimda, boshida ham aytgandek, do'stlar, nima kanalimda videolarni ko'rsangiz, hamma narsa ochiq-oydin aytilgan, nimadan boshlash kerak. Siz parhezni grechkadan boshlang, sabzavotli narsalardan boshlang. Diana Batirova. Ko'proq qaynatilgan narsa yeng. Nima desam bo'ladi? Bir grechka tayyorlaganman, o'sha videoda ham ko'p narsani aytib o'tganman, ana shu narsalardan boshlanish, ana shu. O'shandan nima qilsangiz, videoni ko'rib tushunib olasiz. Tak, Rano Shodiyeva, menga ham kulich bering iltimos. Kulichni Rano Shodiyeva, kulichni kompyuterdan beradi, kompyuterim hozir yo'qda meni. Tak, menga ham kulich bering, Rano Shodiyeva. Tak. Idrasda. Game channel'da Idrasda. Ha, zdrasti ekan. Zdrasti, uzr. Zdrasti debdi. Game channel. Zdrasti. Tak, Amir Burxonov. Palov yesa bo'ladimi? Palov yesa, agar siz palovlarni boshida mumkin emas, do'stlar. Palovlarni boshida mumkin emas. Sizda natija bo'lmasa, shu palovda palov ham shu guruchdan qilinadigan yog'li narsa va uglevod ko'p, unda jir miqdori, yog' miqdori ko'p. Xolesterin ko'p, birdaniga xolesteringa o'tib ketadi, palov hozircha mumkin emas. 2 haftada bir marta yesangiz bo'ladi albatta. Siz masalan, siz hozir 90 kilosiz, например, olaylik. 50 kiloga tushmoqchisiz, 50 kiloga tushganingizdan keyin, maqsadingizga yetgandan keyin libo narsani yeyavering. Qaytib semirmaysiz, keyin organizmingizni yodlab olgan bo'lasiz. Nima qilsangiz, qachon yesangiz semirmaysiz, qachon yesangiz semirasiz, o'sha narsalar bilib olganingizdan keyin bir joyda ushlab turasiz do'stlar. Mana shu men 120 kilodan 90 kiloga tushganimga 2 yildan oshdi. Xudoga shukr. 2 kiloga semiraman, yana qaytib olaman. O'zim chunki bilaman-da nima qilish kerak, nima qo'yish kerak, o'shanaqa narsa bo'ladi sizda ham. Birinchi siz maqsadingizga yetib oling, bo'ldi. Bu yoq problema bo'lmaydi. Keyin dieta qilyapman deb tasavvur qilmaysiz o'zingizni. Xohlagan narsangizni xohlagan payt yeyaverasiz va xohlagan payt o'zingizni tiyib olishga qudratli bo'lasiz, qodir bo'lasiz. Grechkaga salgina tuz qo'shsam bo'ladimi? Ato o'zini yeyish juda ham qiyin. Albatta, albatta. Tuzsiz yeb bo'lmaydi. Men ham tuzsiz umuman yolmaganman. Bir marta ishga olib ketayotgan paytim tuzsiz olib ketgan ekanman. 1 gram ham tuz qo'shmaganman, yeyolmadim o'sha kuni och yurdimmi menimcha ishxonada. Grechkani tuzsiz yeyish juda ham qiyin. Albatta, ozroq tabiizga qarab tuz qo'shsangiz bo'ladi. Organizmga tuz ham 35 grammi, qanchadir gram, yo 35 mg, qanchadir gram ham organizmga kerakda, hozir aniq yodimda yo'q. Tuz mahsuloti ham kerak albatta organizmga. Salom Ahmad, qachon boshlandi, kech qoldimi?
Salom Ahmad. Men o'zim kech qoldim, bir yarim soatlarga kech qolib boshladim. Hammalaringdan uzr so'rayman do'stlar. Salgina ushlab qoldi kattalar. Tak Shahlo Azizova. Ro'za yaqinlashyapti, shunga yaxshi vitaminli ovqatlar haqida ham ko'rsatuv qiling iltimos. Inshaalloh qilamiz, nasib inshaalloh. Ro'zani o'zi dieta do'stlar. Ro'zaga sabludat qilsangiz, ro'zaga amal qilsangiz, o'zi juda ham chiroyli dieta Alloh taolo yaratib qo'yibdi, shuni bizga bir shunga amal qilsa ro'zaga. Bahrom Isayev SMS'ni o'qimadingiz. Uzr, agar qayerdadir o'tkazib yuborgan bo'lsam. Do'stlar, qayerdadir SMS'laringizni o'tkazib yuborgan bo'lsam uzr. Hozir yana qaytadan ko'rib chiqamiz. Nechinchi yil siz bunga javob berganman? Tak. Assalomu alaykum. Shahlo aziz, meni o'tim jigarimga davolandi. Tak, bunga javob berdim. Qorani esa bo'lam bunga javob berdim. Qayerda, hech qayerda o'tkazmagan ekanman. Hamma narsaga javob berdim. Tak. So'roq. So'roq profildan. Salom, ishlaringizga omad. Men ham ertadan voz kechaman nondan, xamirdan nasib bo'lsa. Inshaalloh, albatta voz keching. Bunda o'zi foydasini ko'rasiz. Sardor Anvarov, jigar. Jigarni yog' bosgan qanday ozish kerak? Ertaga xuddi ana shu ertaga nasib bo'lsa, ana shu narsa chiqyapti. Jigarni yog' bosganlarga. O'shandan yaxshi eslatdingiz. Shuni ham aytayin do'stlar. Masalan, kimdir boshida parhezni boshlaydi, dietani 2-3 kiloga ozadida, keyin to'xtab qoladi. Bunda ayrimlarda plato rejimi yoqiladi. Hali plato rejimini ham yangi kelganlarga aytib o'tayin qisqacha qilib. Agar eskidan eshitgan bo'lsangiz ham eshitib turasiz do'stlar, bu qancha eshitsa ham foydasi bor. Birinchi, bunda ikkita narsa bo'ladi. Hozir jigarda yog' bosish haqida yaxshi eslatib qoldi. Birinchisi, masalan 5-6 kilo vest tashlaganingizdan keyin to'xtab qolsa ozish jarayoni, sizning organizmingiz o'sha 5 kilo yo'qotganiga ko'nikib olish kerak. Buni qisqacha aytib o'tayapman. Ikkinchi nima? Ikkinchi sababi do'stlar, agar to'xtab qolsangiz, buni jigar organizm ichkari bilan shug'ullanayotgan bo'ladi, tashqi qismingizga o'tmay turadi hali. Ichkaridagi o'sha jigarni yog'dan tozalab olgandan keyin, yog' bosib qolgandan keyin, ichkarini polni tozalagandan keyin tashqi qismingizga o'tadi. Masalan, ayrimlar 3 kilo, 4 kilo ozyapti-da, menga murojaat qilganlar ham bo'lyapti. Uje ozishni boshladi. Xudoga shukr, 10 dan ziyod odamlar ozyapti. Rahmat ham eshityapmiz. Keyin ayt, yana SMS'lar kelyapti. Men to'xtab qoldim, 3 hafta bo'ldi, 2 hafta bo'ldi. Albatta, to'xtab qolish bu tabiiy. Ayrimlarda plato rejimi yo'qoladi. Ya'ni organizm ko'nikib olish kerak yo'qotgan vesiga, vazniga. Ayrimlarda ichki organizm ichkaridagi yog'larni tayyor tozalayapti. O'shanga ham kutib turish kerak. Ichkarini polni, jigarlarni yog'dan tozalagandan keyin tashqi qiyofangizga o'tadi, ozdirishga. Qorin yo'qoladi, son qismingiz, oyoq qismingiz qayerda semizlik yuqori darajada bo'lsa, o'sha narsalar keyin tashqi qismingizga o'tadi. O'shaning uchun hech qachon shoshilmaslik kerak. Qo'l siltab bo'ldi, men qilmayman. Menga emas ekan dieta demaslik kerak. Hammaga o'xshaydi do'stlar. Hamma qilsa maqsadiga yetadi. Faqat yarim yo'lda tashlab ketmaslik kerak. Ketavering, xudo xolasa albatta naq qilasiz. Keyin ayrim odamlar ham bo'ladi, sen qo'lingdan kelmaydi, sen necha marta va'da bergansan, sen ozolmaysan, semiraman degan kishi suvdan ham semiradi degan afsonaviy gaplar bor. Bu bo'lmagan gaplar do'stlar. Albatta, liboy kishi semiradi, ozadi, semiz kishi. Tak, Game Channel, rarara. Sardor, jigarni yog' bosgan. Sardor Anvarovga javob berdik, jigarni yog' bosgan haqida. Bunda qanday ozish kerak? Xuddi shunday oddiy dietani qilasiz, jigarlarni tozalaydi. Kakras siz o'zingizga, jigaringizga yordam berasiz. Feruza Kuryazova. Salom, men 135 kiloman. Begovoy daroshka olsam ozamanmi? Rahmat javob uchun. Tak, Feruza Kuryazova. 135 kilo. Men ham 120 kilo edim. Men ham fitness zallardan chiqmasdim yarim yillab. Ozaman deb menda faqat ratsionimda sifatsiz narsalar bo'lgan ekan. Nonlar, shirinliklar, yog'li narsalar, kartoshka ko'p qovurib yerdim. Keyin ko'chadan ko'p ovqatlanardim, fast food narsalardan, gamburger, lavash, ana shunaqa narsalarni, somsalarni ko'proq yerdim. O'sha narsa sport yugurasizmi? Ertalab turib, soat 7 dan kechqurunga 7 gacha yugursangiz ham ovqat nima desam bo'ladi? Xamirli narsalarni, yog'li narsalardan voz kechmasangiz, shirinliklardan umuman yordam bermaydi. Agar
Siz sporttan voz geçip, hamda o'sha xamirli narsalardan ham voz kechsangiz, sport bilan shug'ullanishingiz shart emas. Bemalol siz ham ozasiz. Hech qanaqa ortiqcha harakat ham kerak emas. Faqat 8000 qadam kunda bir 40 minut, 45 minut progulkaga chiqsangiz bo'ldi bir kunda. O'shanda ham 8000, 10000 qadamga 670, 675 kaloriya yoqasiz. Buni o'zi ham mana shunday yetadi. Sizga lishni xarajat qilib begovoy daroshka sotib olib kelib yo'lmasam fitnesga chiqib unaqa narsa shart emas. Konkretni ozmoqchi bo'lsangiz o'sha sifatsiz narsalarni 6 oy 8 oygacha to'xtatib tursangiz undan keyin ko'zlagan maqsadingizga yetasiz. Bunda maqsad qo'ying albatta. Masalan hozir siz necha kiloman dediniz? 135 kiloman dediniz. Firuza Kuryazova. Necha kilo ozaman deb o'ylaysiz, tasavvur qilasiz. O'shani yozib yuboringda necha kilo ozalasiz. Kuryazova, men sizni javobingizni kutaman. Men sizga keyin bitta narsa aytaman. Necha kilo ozmoqchisiz? O'shani menga ayting, necha kiloga ko'zingiz yetyapti ozishga? Feruza Kuryazova, agar ko'rib turgan bo'lsangiz, menga javob yozib yuboring. Hozir 135 kilo ekansiz. Necha kiloga ozmoqchisiz? Kattaroq mo'ljalda olavering, sizga podskastka qilayin. Tak, do'stlar, like bosamiz. Aha. Ko'proq odam ko'radi. Shunday, shunday qilgin. Tak, bir kishi dislike bosdi. Mayli, dislike ham kerak. Ra'no Hasanova. Assalomu alaykum. Men 100 dan ortiq 94 ga tushdim, boshqa tushmayapti. Nima qilishim kerak? Bunda hozir aytib o'tdim. Ra'noxon Hasanova, efirimizni qayta ko'rsangiz, bunda javob olasiz, xudo xolasa. Ra'no Shodiyeva, meni ham orada o'qimadingiz. 2 marta sakrab o'tib ketdingiz. Uyqusizlik ham semirishga sabab bo'lishi mumkinmi? Ukajon, albatta mumkin. Albatta. Uyqusizlik albatta bo'ladi, chunki stress holatida bo'lasiz, charchoqda bo'lasiz, miya dam olmagandan keyin o'sha organizmda ham dam bermaydi asab tizimi. Undan keyin uyqusizlik albatta nima qiladi? Vesni ushlab qoladi yoki bo'lmasam semirishga olib keladi. Ja bo'lmasa vesingizni ushlab qoladi. Shuncha dieta qilib ko'p harakat qilsangiz ham kam uxlasangiz buni foydasi yo'q. Kamida 8 soat uxlashingiz kerak kechasi. Tak. Ro'za yaqinlashyapti. Tak, SMS'ni o'qimadingiz bunga. Tak, salom. Jigar yog' bosgan bunga javob berdim do'stlarlik bo'lsamiz. Nimaga meni SMS'ini o'qimadingiz? Aka, yo, bormayaptim. Men sizni hali SMS'ingizni ko'rganim yo'q, Bahrom Isayev. Tak, assalomu alaykum. Nima u kuluch? Ha, moderatorlik kuluchi Muhammadjonov. Tak, Muazzam Turdiyeva yana o'qimadingiz men SMS'imni. Mayli, xayr, sog' bo'ling. Muazzam Turdiyeva, şu Muazzam Turdiyeva'nı qayerdan topsak bo'lar ekan. Ayrim sabshinilarni kech kelyapti-da, shekilli o'tkazib yuboryapman. Uzr, lekin kimlardir o'tkazib yuborgan bo'lsam, uzr. Atadan o'tkazmayapman. YouTube platforma balkim shunaqa ishlayotgandir. Uzr desalar, agar kimdir ha, mana bu yerda yaqindir o'zi keladi. Qanday ro'za tutishga tutishni o'rgating. Inshaalloh bunda ham albatta video qilaman nasib bo'lsa, shu ro'za yaqinlashaversa ko'rib olasiz, xudo xolasa. Mana Muazzam Turdiyeva sizni SMS'ingizni o'qidim, agar shu SMS bo'lsa. Diana Batirova, assalomu alaykum. Meni yoshim 30 da, qilmagan narsam qolmagan, pochkam og'riydi. Kundan kun semiryapman. Shuni nima qilsam bo'ladi? Bunga javob berdim. Tak, menga ham kulich bering, iltimos. Tak. Halovisi bo'ladi. Gulnoz Umarova, grechkaga salgina, bunga ham javob berdim. Qachon boshlandi, kech qoldim. Bunga ham javob berdim. Hozir do'stlar 1 minut uzr. Tak, ro'za yaqinlashyapti. Shunga yaxshi vitamin ovqatlar haqida ko'rsatib o'qing. Albatta qilamiz. SMS'ni o'qimadingiz, Bahrom Isayev. Sizni SMS'ingizni o'qimayapman. O'qolmayapman, uzr, ko'rinmayapti. Tak. Salom, ishlaringizga omad. Mana ertadan voz kechib nondan bunga so'roq javob berdik. Jigar yog' bosgan. Bunga ham javob berdik. Salom, men 135 kilo begovoy daroshka sotib olsam bo'ladi. Bunga ham javob berdik. Tak, nimaga meni SMS'imni o'qimayapsiz? SMS'ingiz nimaga meni SMS'imni o'qimayapti degan savollaringiz kelyapti, lekin savolingiz kelmayapti-da menga. Konkret. Assalomu alaykum. Nima o'kulish? Tak, bunga ham javob berdik. Yana o'qimadingiz meni SMS'imni. Buni yuqorida o'qidim, Muazzam Turdiyeva. Yuqorida siz yozgan ekansiz, uzr o'tkazib yuborgan ekanman. Qaynatilgan guruch yesa bo'ladimi? Agar sizda tak, Gulmira Dehqonova
Boshida guruch yemay turing, uglevod ko'p. Uglevod bizga boshlanishiga, dietani boshlanishiga uglevod kerak emas. Ko'proq oqsil narsa yeyish kerak. Nimadan chetlanib turish kerak do'stlar? Nargiza Haqiqonova. Salom, to'p semirib ketdim. Hozir emizaman, parhez qilsam bo'ladimi? Tak, homilador ayollarga va emizikli ayollarga bir narsa deyishim qiyin, chunki bolaga qandaydir vitamin yetishmay qolishi mumkin. O'sha narsadan cho'chiyman, shuning uchun bolayı sütten çıkandan ki yapmasam, homilador ayollar tuğup, bemalol bolasını sütten çıkargandan ki murojaat qilsangiz, albatta va'da beraman, o'zim shug'ullanaman. Xudo xolasa o'zim yordam beraman. Ko'p kishi shunaqa savol beradi, hozir bir narsa deyishim qiyin, chunki bolaga ziyon bo'lib qolishi mumkin do'stlar. Tak. Irsugul, tak, hozir o'tkazib yubordim. Salomat. Bunga assalomu. Yulduz G'aniyeva, assalomu alaykum. Va alaykum assalom sizga. Va alaykum assalom. Kulish bu chatni nazorat qiladi, xuddi shunday. Tak, Irsugul Ahmedova. Ahmedova men. Boshlaganimga 10 kun bo'ldi, juda ham foydali bo'layapti. Namoz o'qiganda qiynalmay qoldim. Sizga rahmat, yana davom etaman inshaalloh. Albatta, men ham xuddi shu semizlik paytida namozga ham xalaqit qiladi, semizlik erinchoqlikni talab qiladi va juda ham ko'p narsalardan qolib ketasiz. Menda bir Umar roziyallohu anhuni filmidan qaysidir parchasi internetlarda tarqaldi, o'shandan ko'rdim. Bozorda yuradi, qaysidir sahobani qorni katta sahoba kelaveradi bozordan. Qorniga urib, mana shu qorinni yo'qotinglar, bu namozga xalaqit beradi degan narsa juda ham qattiq ta'sir qilgan menga. Bu namozga ham hamma narsaga ta'sir qiladi do'stlar. O'shaning uchun ozishlikni o'sha rolikdan keyin juda ham qat'iy qaror qildim. Vaki namozda ham uzoq o'tira olmasdim. Ves og'ir edi, oyoqlarim og'rib ketardi. Hozir xudoga shukr juda ham yengil, odam juda ham o'zini yaxshi his qiladi. Ham kiyimlar olsangiz, kiyimlar yarashadi do'stlar. Har xil kiyimlar sotib olishga keyin ehtiyojingiz bo'ladi, imkoniyatingiz bo'ladi keyin masalan tanlab kiyishga. Semiz kishilarga hozir magazinga kirsangiz, birorta kiyim to'g'ri kelmaydi, buni kiysangiz bo'lmaydi, buni kiysangiz oyog'ingizdan o'tmaydi, buni kiysangiz boldiringizdan o'tmaydi, xuddi shunday bo'lib semizlik minus, hamma tomonlama minus. Tak, Munisa Rasidov, Oxojon Efir, assalomu alaykum Nuriddin aka, yaxshimisiz, sog' omon yuribsizmi? Va Munisa Rasidovna, Turkmanistondan, shu singlimizmi, opamizmi? Katta rahmat sizga, shu qo'llab-quvvatlab turadi. Va alaykum assalom Munisa Rasidovna. Do'stlar, agar yozganingizni ko'rmay qolsak, iltimos qayta yozing. Xuddi shunday. Do'stlar, yana ma'lumot o'rinda aytaman, biz 38 kishi ko'ryapti. Shu Surxon FM kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. U kanalda ham juda ham qiziqarli roliklar, videoroliklar tayyorlaydi ukamiz. Ko'ring, obuna bo'lib qo'ying, yangi blogger Ranoxon Hasanova. Assalomu alaykum. Men 100 kilodan 94 ga tushdim. Boshqa tushmayapti. Nima qilishim kerak? Oldindan rahmat. Ranoxon Hasanova, yuqorida aytib o'tdim. 6 kilo, kakraz mana qarang, 6 kilo ozgansiz. Xuddi shu narsada yoqiladi-da mana. Bu ham gapni isboti. 5-6 kilo tushgandan keyin plato rejimi yoqiladi. O'sha organizmingiz 5-6 kilo yo'qotgan vesiga o'rganib olish kerak. Bu davom etadi. Siz qo'l siltab tashlab ketmang. Dietada davom eting. Pasaj vesingizni tushishi davom etadi keyin. Rano Shodiyeva, meni ham orada o'qimadi. 2 marta sakrab o'tib ketdingiz. Uyqusizlik ham semirtiradi. Bunga javob berdim. Tak. Bahrom Isayev o'qing. Muhammadjon, agar ko'rib turgan bo'lsang, shu Bahrom Isayev akani qaysidir savolini menga shuni kopirovat qilib qaytadan jo'natib yuborganda men qandaydir o'qib olmayapman shu akani nimasini. Salom Omad, assalomu alaykum. Salom Omad, assalomu alaykum. Tak. So'roq profildagi telefonimni zaryadi tugadi. Iltimos tugatmang, tezda zaryadga qo'yib olay, tezda qaytaman. Albatta, inshaalloh. Tugatmaymiz hali, hozirroq nimada o'tiramiz. Hali montajimiz ham turibdi do'stlar. Bugun sal efirimiz qisqaroq bo'ladi. Rano Shodiyeva, Bahromjon javob bergani uchun o'qimay qolyapti orada. Menikini ham orada qolib ketdi. Xuddi shunday Rano Shodiyeva, xuddi shunday. Javob beryapman. Xudoga shukr, SMS'lar ko'proq kelyapti. Tak, Diloramda, salom, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshi, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Intizor Abdurahmonova, Xorazmdan salom. Barcha xorazmliklarga ham salom. Va alaykum assalom.
Shahzod Bojmuhammedov, ozishda faqat sizni videolaringiz yordam beryapti. Ko'p-ko'p videolar chiqaring. Shahzod Bojmuhammedov, inshaalloh ko'proq. Menda ma'lumotlar juda ham yetarli darajada, faqat vaqtim bo'lmayapti video qilishga. Ertalab ishga ketaman. Daromadim boshqa joydan, YouTube'dan hali daromad tamasman do'stlar. İnşallah bo'lib qolar. Daromad uchun emas, prosta hozir ko'proq video tayyorlash kerak. Siz odamlarga yordam bersangiz, odamlar da o'zi sizga yordam beradi. Birinchi odam xalqqa yordam berish kerak, xalq keyin nimaga yordam beradi? Albatta, xudo xolisa ko'proq vaqtimda YouTube'ga ajrataman nasib bo'lsa. Sal kunlar qizigandan keyin bir prirodalarda qo'ynida hali internetdan doska zakaz qilganman. Doskalar kelgandan keyin hamma narsani doskaga yozib, bundan ham tushunarliroq darajada qilib ko'rsataman do'stlar. O'sha ozish jarayonini, formulalarini tuzib ko'rsam, faqat vaqt yetmayapti menda. Boshqa ish qilaman-da. Ishga chiqmasangiz tirikchilik bo'lmaydi. Shuning uchun tirikchilikni ham qilish kerak bu YouTube. YouTube hobby do'stlar. Bo'sh vaqtim topdim deguncha video qilib odamlarga yordam berishga harakat qilaman. Menda ham kameraga gapirishga tajriba yo'q, jurnalistikaga o'qimaganmiz do'stlar. O'shaning uchun ozroq gaplarda tutilish bo'lib qolsa, yo'lmasam qaysidir diksiyamiz xato ketsa, e'tibor bermaysiz. Xudo xolisa tajribalar ortidan yaxshi bo'lib ketsa kerak bu narsa ham. Kamera bilan ishlamaganimiz uchun shunaqa bo'lib turibdi boshida. Tak, hozirda faqat siz videolaringiz. Tak, buni o'qidik, shaxsan juma ham dilaramda. Assalomu alaykum. Tak, men ham vabshe o'zolmayapman. Un qantib azaman. Tak, buni da tushunmadim. Guliza 10 kilo azaman. Tak. Salom Ahmad, xamir ovqat mumkin emas. Qaynatilgan tuchvarani bo'ladimi? Bo'lmaydimi? Salom Ahmad, sizda qandaydir bir natija bormi? O'shani yozib yuboringda. Masalan, dietani boshlagan bo'lsangiz, 5-6 kilo qanchadir kiloga tushdingizmi? O'shandan keyin sal javob beraman-da sizga. Hozir pelmin haqida, tuchvar haqida so'rayapsiz. Tak, Rano Shodiyeva, men ham aytganimdek 110 kiloman. 70 kiloga ozishimni iloji bormi? Terim osilib qolmaydimi? Tirish ko'paymaydimi yuzlarimda? Yo'q. Rano Shodiyeva, siz 110 kilo bo'lsangiz, 70 kiloga tush. Siz 55-60 kiloga ham tushsangiz bo'ladi. Bunda birinchi 10 kiloni ozib oling. Video yaqinda kanalimga video chiqaraman. Keyin qanaqa upражнениелер qilishdi. Bunda upражнениелер, masalan, mashqlar qilib boshlaganingizdan keyin ozish jarayoni salgina sekinlashadi, chunki mushaklaringiz shib, badaningiz taranglashgandan keyin mushak, muskulingiz yog' miqdoridan og'irroq keladi. Yog' miqdori, yog' siz to'plagan yog'lar yengil, mushaklar og'ir bo'ladi. Mushaklaringiz shib, badanlaringiz cho'zilgandan keyin o'shani hisobiga ozroq muddat sekinlashadi nima? Ozish jarayoningiz, lekin juda ham teringiz tarang holda, choyingiz osilmagan holda ozasiz ayollar ko'pincha. Bunda 10 kiloga ozib oling, men yaqinda video chiqaraman. O'sha videoni ko'rib, upражнениелер qanday qilib upражнениелер qilish kerak. Shuni davom etasiz keyin Rano Shodiyeva. Hammaga salom. Rano Shodiyeva 110 kilodan 70 kiloga tushsam bo'lamin debdi. 160 kilo, 55 kiloga ham tushasiz. Faqat harakatdan to'xtamasangiz bo'ldi. Hammaga salom. Yaxshimisiz? 109 kiloman, 20 kilo tashlash kerak. Shunga toshna retsept tashing. Kanalimda retseptlar bor. Do'stlar, videolarimni ko'rsangiz, xudoga xolisa topasiz. Hammaga salom, salom degan profil egasiga yozdim. Aytdim. Tak, Yulduz G'aniyeva, aka sizga katta rahmat. Grechkadan ancha foyda topyapman. Sizga omad. Yulduz G'aniyeva, sizga ham katta rahmat. Malades, davom eting. Dil G'afurova, assalomu alaykum, men Samarqanddanman. Va alaykum assalom, Dil G'afurova. Samarqandliklarga ham katta salom. Tak, Jahongir Ro'zboyev, salom, men 80 kiloman. Qanday ozay? Lekin shirinlik ko'p yeyman. Men ayol kishiman. Uzr, bo'yim 155, necha kilo ozishim kerak? Uzr tushuntiring oldindan, rahmat. Xo'p, hozir tushuntiramiz sizga. Jahongir Ro'zboyev, siz ayol kishi ekansiz, 80 kilosiz. Sizga 155
Boyingiz 1.55 bo'lsa, sizga norma 55-60 kilogram. Maksimum 60 kilogram, bo'lmasam o'sha 58-57 kilogram orasida yursangiz bo'ladi. Tak, salom, men qanday ozay, lekin shirin. Ah, shirinlik ko'p yemang. Shirinlik insulinni yuqori darajaga ko'taradi. O'sha ozish jarayonini qulflab qo'yadi. Yog'lar erish jarayoni hech narsa keyin yordam bermaydi. Shirinlikni yeb ertadan kechgacha sport bilan shug'ullansangiz ham, yugursangiz ham, boshqa qilsangiz ham, shirinlik, non, xamirli narsalar yesangiz umuman foydasi yo'q. O'shaning uchun shirinliklardan do'stlar tiyilib turish kerak. Tak. Guliza Mahmat Rasulova. 10 kilo qanday qilsa bo'ladi? Tak, Guliza opa, kanalimda videolar bor. Hozir ham aytdim. Boshida shirinlik, xamirli ovqatlardan voz kechasiz. Yog'li ovqatlardan, sifatli ovqatlarga o'tasiz. Salatni ko'proq yeysiz, mevalarni, tabiiy narsalarni ko'proq yeysiz, ko'chadagi ovqatlardan o'zingizni tiysangiz, bemalol ozasiz. 10 kilomiz 20 kiloga ham ozsangiz bo'ladi inshaalloh. Rana Shodiyeva Muazzam Turdiyeva ro'za haqida yozgandi. Unga javob berdim, Rana Shodiyeva Muazzam Turdiyevaga ro'za haqida javob berdim. Xudo xolisa o'sha yozgan ekan ro'zani qanday tutishni o'rgating deb. Albatta, xudo xolisa bunga ham video, adilni video chiqadi nasib bo'lsa kanalimda. Feruza Kuryazova 80 kilo bo'lsam deyman. Iltimos yordam bering, aytganingizdek. Fast food narsadan o'zimni tiya olmayman. Ana shu fast food narsalardan, ana shu noto'g'ri ovqat, o'sha narsalarni tiysangiz o'zingizni. Feruza Kuryazova 80 kilo bu, siz 135 kilo edingiz a? Bu juda ham kamroq nimani olibsiz. Masalan, siz 70 kiloga ham ozishingiz mumkin. 70 kiloga ham. O'sha to'g'ri ovqatlansangiz, tabiiy narsalardan yesangiz, hamma narsani qaynatilgan holda, oqsil miqdorini oshirsangiz, o'sha adaptatsiya jarayoni sizda tezroq kechadi. Qaynatilgan tovuq go'shti yeng, qaynatilgan tuxum yeng, qaynatilgan grechka, qaynatilgan makaron kamroq holda. Yana sabzavotli narsalardan, salatlardan ko'proq yesangiz va bir kunda 5 xil ovqatlaning. Birdaniga natijasini ko'rasiz. 80 kiloga bemalol ozasiz, 80 kilo 70 kiloga ham ozasiz bemalol. Madina Saxatova, rahmat sizga foydali maslahatlaringizga. Katta rahmat sizga ham. Madina Saxatova, salom omad, va alaykum assalom, ko'p yashanglar, omad ishlaringizga. Hafiza Sotiboldiyeva. Men 130 kilo 20 yildan beri oyoqlarim og'riydi, tizza. Tizzalar bukilmaydi. Belga ham bergan harakat kamroq ozishni oson yo'li bormi? 15 yildan beri stress, uyqusizlikka uchradim. Ana shu tak kim edi? Hafiza Sotiboldiyeva 130 kilo 20 yildan beri. Albatta iloji bor. Juda ham nima desam bo'ladi? Yoshingizda ham vesingiz 200 kilo bo'lsa ham farqi yo'q. Yoshga, vesga bog'liq emas bu. Men masalan vesim bir xillar aytadi. Men deydi 140 kilodan oshib ketgan, 150 kilodan oshib ketganman. Qanday qilib bozaydim uni? Juda ham oson ozish. Yoshingizda ham farqi yo'q. Agar o'sha nimalarda efirimni boshida ham aytdim, autofagi sistemasi bo'ladi organizmimizga. O'sha autofagi sistemasi bizni organizmimiz uborkasi bilan shug'ullanadi. Hamma narsani joy-joyiga, asab tizimimizni va terimizni yoshartirishiga ana shu narsalar va keyin moddalar almashinuvini ham tezlashtiradigan ana shu narsalar uxlab qolgan. Bunda intervalni galadaniya deydi. 16 soatdan 18 soatgacha 3 kun ketma-ketlikda och qolish kerak. Bu yoshi 40 dan opa-ukalarimizga, aka-ukalarimizga, opa-singillarimizga o'sha nima bo'ladi? Nima desam bo'ladi? O'sha avtofagi uxlab qolgan bo'ladi. O'sha avtofagini ko'tarish uchun 16 soatdan 18 soatgacha yurib, keyin karamni qirg'ichdan o'tkazib yoki bo'lmasa bodringni vijimalkadan sok qilib chiqarib och qoringa birinchi o'shani ichsa 300 mahal yeyish kerak. 3 kun 2 mahal 18 soatdan oradan soatdan ovqatlanmay 2 mahal 300 gramdan ovqat yesa 3 kun shunday qilsa ketmaydi. Bem oddiy dietaga tushib olsa bo'ladi, kuniga 5 mahallik dietaga. O'sha vesi haddan tashqari ziyod og'irlashib ketgan insonlarda ham avtofagisi o'qib qolgan bo'ladi. Ana shu nima desam bo'ladi, o'sha tizim. Hozir aytaman. Qanday? Tushunarli bo'lishi uchun uxlab qolgan desam bo'ladi, nima desam bo'ladi?
Dem çöküp qolgan bo'ladi da pastda. O'sha narsalarni ochib olish uchun bunda 16 soatdan 18 soatgacha boshida uchun ochlik talab qiladi. Men 67 kilo qanday qilib 10 kilo og'irlasam bo'ladi? Guliza Mahmad Rasul qizi. Bunga javob berib o'tdim. Kanalimiz bosh hozir efirimiz boshidan ko'rsangiz o'shanga savolingizga javob topishingiz mumkin. Hammaga salom. Yaxshi ratsion bering, o'zbekchilik to'g'ri keladigan maslahat bering. Yaxshi ratsion beryapman-ku, qanday? Bu O'zbekiston, men hozir berayotgan ratsionlar O'zbekistonda ham hamma joyda topiladi. Grechka masalan O'zbekistonda ham bor, karam bor, bodring, pomidor bor, salatlar hamma o'zimizda, yaxshi mahsulotlar, tarkiblar hamma narsasi o'zimizda bo'lsa. Nega o'qib aytasiz? Men o'qiyman, Guliza Mahmad Rasul qizi o'qiyapman. Siz men 67 kiloman, qanday qilib bo'lsin bo'ladi? Xamirli ovqatlarni to'xtatasiz, shirinliklarni absolyutni isključit qilasiz 5 kilo ozguningizcha. Qandolat mahsulotlaridan, pranniklardan, bulochkadan yo pechenye, vafellardan nima shirinliklar bo'lsa, shokolad, shakar choy, novot choy, asal choy, ana shulardan birinchi 5 kiloni yo'qotib olganingizcha nima qilsangiz? Kechib tursangiz, o'sha narsalardan voz kechsangiz, albatta 10 kilo emas, 20 kilo ham ozishingiz mumkin. Guliza Mahmad Rasul qizi. Dilg'afurova, avsenkali nonni o'rgating. Avsenkali nonni o'rgating. Bunda avsenkali quymoq qilib tayyorladim. Kim edi? Dilg'afurova. Bilinchik, o'shani ko'rsangiz, nonni o'rnidan ham yesangiz bo'ladi. Keyin avsenkali pechenyelar bor internetda qanday tayyorlashi. Bunda duxovka kerak. Menda hozircha xonamda duxovka yo'qligi uchun bu pechenyeni tayyorlamadim. Buni ham xudo xolasa duxovka bo'lsa, albatta pechenyesini ham tayyorlab ko'rsataman shu. Keyin dietetikka non ham qilib ko'rsataman. Xudo xolasa duxovka olsam. Eshmat Toshmat. Salom alaykum, gap yo'q. Va alaykum assalom. Tojikistondan salom ekan. Va alaykum assalom tojikistonliklarga ham, Tojikistonga ham. Surxon FM Eshmat Toshmat. Salom alaykum. Isroil Xolmominov. Salom, qora nonga nima deysiz? Isroil Xolmominov, agar sizda boshida 1 kilo, 2 kilo ham natija bo'lmagan bo'lsa, qora nonni ham to'xtatib turishingiz to'g'ri keladi. 5-6 kilo vest tushib olganingizdan keyin kamroqdan qora non yeyish mumkin. Shodiya Palvanbayeva, assalomu alaykum. Ozishda suv ichish tartibini tushuntiring, iltimos. Har bir soatda 200 gram, 250 mg'dan suv ichsangiz, короче, bir kunda kamida 1,5 litr suv ichsangiz juda ham foyda, metabolizmni yuqori darajada ko'taradi. Metabolizm moddalar almashinuvi ichki organizmda almashishini va moddalar almashinuvini tezlashtiradi hamda nima desam bo'ladi? Bizni badanimizdan 1 kilo 1,7 suv chiqib ketadi kun uzog'i. Masalan, hojatga boramiz, terlaymiz, nafas orqali bug'lanib chiqib ketadi. O'zimizni tanamiz 1,7 suv yo'qotadi. O'shani kamida 1,5 litr bilan bo'lmasam 2 litr suv bilan to'ydirishimiz kerak organizmimiz. Agar suvsizlik bo'lib qolsa, organizmimiz o'sha suv miqdoridan oladida, organizmimizni suvidan olib bizda bet videomni qaysidir videomda qorin yo'q qanday qorinni tezda yo'qotish uchun o'shanda uglevodlarni, oqsilni qancha miqdorda yog' kerak bizni nimamizga o'sha narsani aytib o'tganman. O'sha tushunarliroq deb o'ylayman o'sha videoni ko'rsangiz. Kanalimda bor. Qaysidir videomda qorin yo'qotish, tezda qorindan xalos bo'lish degan videom bor. Jjj. Assalomu alaykum, xormang. Asalli choy mumkinmi? Shirinlik mumkin emas. Asallik choy ham boshqa ham. Tak, Intizor Abdurahmonova, Sabshini udalini. Kimdirsiz? Salom bola xolma. Latif Hayitov. Assalomu alaykum bola. Sog'liklar yaxshimi? Salomat bo'lgin. Bahrom Isayev, davlinam past, parhez qilsam birdan boshim og'riydi. Shunda kofe ichsam, shakarli qilib parhezga rioya qila olyapman. Olyapmanmi? Shuning uchun 10 kilo ozishim kerak. Davlinam past. Davlinasi borga qandaydir bir xasta bilan og'rinayotgan insonlarga parhez jarayonida
Amir Burxonov asal yesa bo'ladi. Yo'q, asal yeb bo'lmaydi. Amir Burxonov. Dilorom D. Nimagadir sapshini o'chib ketibdi. Aliona keldi. Keldibekova. Assalomu alaykum. Meni yoshim 47-da. Vesim 87 kilogram. Siz maslahatingiz bilan 3 kun bo'ldi. Boshlaganimga 1 kilo aniqladim. Maslahatingizga rahmat. Katta rahmat. Davom eting. Aliona Keldibekova. Rana Shodiyeva. Semizlikdan qiynalayotgan insonlar ko'p ekan. Siz oson yo'lini o'rgatyapsiz. Rahmat. Alloh razı olsun. Sizga ham rahmat. Sizdan ham Alloh razı olsun. Alloh hammamizdan razı olsun. Rana Shodiyeva. Katta rahmat. Surxonga yordamingiz tekkanidan xursandmiz. Shunaqa. Tak Dilorimda 62 63 kilogram bo'yim 60 55 kilo bo'lishni xohlayman. Nima qilsam bo'ladi? Biror narsa deng. Dilorimda efirimiz boshidan ko'rsangiz, bu savolga juda ham ko'p javob berdim. Xudo xolasa efirimiz tugatgandan keyin boshida shuni o'tib qarasangiz Gulnora Utiganova, metabolizm qancha bo'lishi kerak? Norma yeyish 30 da ayol kishiman. Metabolizm qancha yuqori bo'lsa shuncha yaxshi. O'sha metabolizm moddalar almashinuvi, moddalar almashinuvi ko'proq suvlar, suv tezlashtiradi moddalar almashinuvini, metabolizmni yuqori darajaga ko'taradi. Metabolizm qancha yuqori bo'lsa shuncha yaxshi odamga. Tezroq hazm qiladi, tezroq organizmdagi mahsulotlar tez aylanadi, qoningiz tez aylanadi. Safar Ali Melqulov. Qalay ukam, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Safar Ali aka. Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat, Xudoga shukr. Mohinur Mahkamova. Salom, omega 3 haqida ma'lumot bering, ichish to'g'risida. Yaxshi eslatdingiz shuni, omega 3 ni. Do'stlar, ana shu omega 3 vitamini bu ribni jir. Bu albatta kerak, o'shani sen aytaman deb esimdan chiqib ketadi. Shu dietani boshlagandan keyin obязательно omega 3, omega 3 vitamini kerak. Bunda biz chiqarib yuborgan vitaminlarni o'rnini to'ldirib turadi. O'sha narsa. Buni obязательно ichish kerak. Bunda baliq yog'i bizga ham masalan o'simlik yog'idan yoki bo'lmasam hayvonlar yog'idan dieta vaqtida qanchadir muddatda voz kechib turamiz. Masalan charvilardan, jirlardan bu vitamin o'sha yog'ni to'ldirib turadi. O'sha omega 3 ni obязательно ichish kerak. Yaxshi eslatdi. Kim edi shu eslatgan kishi? Mohinur Mahkamova. Shuni yaxshi eslatdingiz, katta rahmat sizga omega 3 haqida. Shakarli kofe ichaman ertalablar, har kuni semirtiradimi? Shuni ham ayting. Cappuccino obязательно semirtiradi. Qora kofe ichsangiz, bu agar shakarsiz ichsangiz, bu juda ham foydasi bor. Qandaydir nima desam bo'ladi? Ozishingizga foydasi bor qora kofeni shakarsiz. Bu yog'ni tez parchalaydi kofein moddasi. Agar shakar bilan ichsangiz, bunda sal kamayib sustlashadi uni foydasi sizga. Shakar ham insulinni oshirib yuboradi. Shuning uchun juda ham kam miqdorda shakar bilan ichsangiz bo'ladi qora kofeni. Agar ertalabli kakao sutli kofe ichaman desangiz, bu semirtiradi do'stlar. O'shaning uchun tavsiya qilinmaydi. Dilshoda Sodiqova, o'qimadingiz yozganimni. Hozir o'qiyman Dilshoda Sodiqova. Hozir yuqoriga chiqamiz Xudo xolasa. Dilshoda Sodiqova, ko'rmay qopman. Dilshoda Sodiqovani topolmadim. Tak. Shakar. Odina Yusup, assalomu alaykum, maslahatlaringiz super. Katta rahmat, katta rahmat. Agar maslahatlarim tushunarli bo'layotgan bo'lsa, kimdir foydalanayotgan bo'lsa, juda ham xursandman. Katta rahmat. Mohinur Mahkam, bir haftalik menyu tuzmoqchi edingiz. Iltimos, hamma bob deyarli hammani sharoit ko'taradigan menyu qilsangiz. Albatta shunaqa menyu qilaman. Prosta o'zi boshqa videolar qilishga ham vaqtim yetmayapti. Ertalab ishga ketaman, kechasi soat 9 larda qaytib kelaman. Kamerani oldida gapirsam neto bo'lyapti va ishlash kerak, undan keyin montaj qilish kerak. Vaqt topolmayapman video qilishga. O'sha niyatim bor, Xudo xolasa albatta tez orada bo'ladi bu ratsionlar. Lekin o'zim ham cho'nta ko'taradigan, hammani sharoit ko'taradigan nimadan boshlaganman? Dieta qilganimda ham juda ham qimmat narsalardan emas, arzon narsalardan
o'zimni holimga qarab dietani boshlaganman. Arzon narsa yesangiz ham maqsadingizga yetasiz, ozasiz, qimmat narsa yesangiz ham ozasiz. Bunda pul rol o'ynamaydi do'stlar. Albatta, hammani sharoiti ko'taradigan narsani noqulamiz xolisa. Qorin yo'qolmayapti-ku. Safarali Melqulov, akas kanalimda video bor, xudo xolisa. Ko'rsangiz, qorinni yo'qotish, qorinni tez yo'qotish haqida video qilganman. Uglevod qancha yeyish kerak? Yog miqdorini qancha yeyish kerak, oqsilni qancha yeyish kerak, o'shani formaga keltirib olganingizdan keyin albatta qorin yo'qoladi. Mohinur Mahkam va o'zingiz ichgan omega 3 qanaqa rasmini ko'rsatsangiz. Hozir ko'rsatamiz, qayerda edi shu? Hozir 1 minut desa omega 3 dozasi topsam. Qayerda edi shu? Do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsa, mana shu omega 3 vitamini unik firmasi, unik deb yozib qo'yibdi, unik firma bo'lsa kerak menimcha. Mana shu. Mana shu vitamindan har ovqat mahalingizga yesangiz juda ham katta foydasi bor. Tak, sir yesa bo'ladimi? Sir yo'q, yeb bo'lmaydi. Bu ham kaloriyasi katta sir de ham. Qanchadir nima desam bo'ladi? 5-6 kilo natija ko'rsatganingizdan keyin sirlar mumkin albatta. Boshida sirli narsa sirdan, mana shunaqa yog'li narsalardan voz kechib turganingiz ma'qul. Omega 3 ni ichsangiz baliqni o'rnini bosadi. Baliq bu omega 3 ni ichsangiz baliqni o'rnini bosadi deganingiz dieta vaqtida baliqni dudlangani, duxovkada pishirilgani albatta foydali. Baliqni yeb turish kerak, o'zini ham yeyish kerak baliqni. Dieta qilayotgan kishiga baliqqa maslahat beriladi. Qizil baliq bo'ladi, hozir nomini qanaqa edi. O'shanda ham juda ham katta vitaminlar, foydali narsalar bor. Albatta bo'ladi. Tak, yazyo programmasini tortib oldik, lekin unchalik tushunarsiz. Mahkam va shu yazyoni ertadan keyin yoki bo'lmasam ertaga videosi chiqadi, xudo xolasa. Rana Shodiyev, ozishni nimadan boshlay, bozordan nimalar sotib olay? Rana Shodiyev, bozordan borasiz. Tak, nimalar sotib olasiz? Sotib olasiz karam, sabzavotli narsalar, grechka, kefir sotib olasiz. Kefirni kunlik olsangiz kerak. O'sha tuxum sotib olasiz, tuxumni qaynatib, tovuq go'shti sotib olasiz. Tovuq go'shtini qaynatib yeysiz. Hamma narsani shu ro'zg'orda nima yetgan bo'lsangiz, o'sha narsalarni qovurmaysiz, suvda qaynatib yeysiz. Bir kunda 250 grammdan 5-6 mahal yeysiz, bo'ldi. Har 3 soatda ovqatlansangiz bo'ldi. Xohlagan narsangiz deying, faqat guruchdan ehtiyot bo'lib turing. Guruch boshda aytiladi. Omega 3 ni ichsangiz baliqni o'rnini bosadi. Bunga javob berdim. Tak. Munisa Rasidova, peynir zaytun bo'ladimi? Parhez davomida oldin rahmat. Munisa Rasidovna peynir zaytun haqida ma'lumotim yo'q ekan. Bir narsani bilmasdan turib bo'ladi, bo'lmaydi deish. Noto'g'ri. Bu haqida ma'lumotim yo'q ekan. Xudo xolasa agar bir tanishsam aytib yuboraman, obyektivni aytib yuboraman. Rana Shodiyeva, har birimizga erinmay, ko'zdan qochirmay javob berganingiz uchun rahmat, deyapti. Sizga ham katta rahmat. Albatta, shu bekorga savol javob emas-da bu efirimiz. Shu tushunmaganlarga kimdir Telegramlardan, Instagramlardan yozyapti, juda ham savollar ko'payib ketgan. O'shaning uchun javob bera olmayapman. O'shaning uchun premium efirda javob bersam ham to'g'ridan-to'g'ri meni ko'rasizlar, meni tushunib olishlaringni o'ylayman, va meni ham yetkazib berishim sizga oson bo'ladi. O'shaning uchun premium qilyapmiz. Hozir ishni nimadan boshlash, bozorda nima sotib olib, bunga javob berdik inshaalloh. Tak. Bir kam dunyo. Assalomu alaykum. Katta rahmat. Men hamma narsa yedim, lekin juda kam yedim. 15 kunda 7.5 kilo ozdim. Malades. Bir kam dunyo. Malades. Davom eting, xudo xolasa. Kartoshkani ham qaynatib yeyman. Albatta, kartoshkani ham qaynatib yeysiz. Miqdorini oshirib yubormang, faqat kraxmal moddasi ko'pda kartoshkada. So'roq profilidan savol kelibdi. Kartoshkani ham qaynatib yesang yeymanmi deb. Albatta qaynatib yeysiz. Qovurilgan kartoshka birdan xolesteringa o'tib ketadi. Ham kraxmali bor, ham yog'da qovurasiz. Eng semirtiradigan narsa kartoshkani yog'da qovurib yeyish.
Mohinur Mahkamova, siz dieta paytida qancha oqsil uglevod yog'ini hisoblab yegan? Siz hozir kunlik vesimga qarab, haftalik vesimga qarab hisoblab yeganman. Hozir uni eslay olmayman qancha yeganimni. Har doim har xil yeganman-da. Bunda vesingizga qarab oqsilni, uglevodni, yog'ni qanchadir miqdorini hisoblash videosi bor kanalimda ko'rsangiz. Gulnoza Sabitova salat Berg, brinza, grechka, pirlovka yaxshi ozdiradi, zaytun ham bo'ladi. Vo, maladis, mana shu Gulnoza Sabitova juda to'g'ri yozdi. Odinasi guruch bilan ichaklarni tozalash haqida nima deysiz? Tak, shu guruchdan ko'p savol kelib turadi. Guruch, guruchda uglevod miqdori ko'p. Birinchi natija ko'rsatmaganlarga, 2 kilo, 3 kilo ham ozmaganlarga vesin ushlab qoladi. Bunda guruch foyda bermaydi, ichaklarini tozalaydi degan narsaga qo'shilmayman, to'g'risi. Ichaklarni tozalashingizga o'sha hozir kim? Gulnoza Sabitova ichka brinza, xuddan shu sabzavotlarni nima qildi? Birdaniga tozalasangiz ham bo'ladi. O'sha to'g'ri ovqatga o'tdingiz, o'sha hamma organizmingiz tozalanish, o'zini o'zi tozalashni boshlaydi. Kundan kunga, kundan kunga xamirli, shirinlik ovqatlar yeyib, hozir men sizga tushuntiraman. Mana bunaqa oqsilni naychalari bo'lsa, oqsillar o'tadigan naychalar bo'lsa, o'sha biz xamirli nima shirinliklar mana shu naychalarni yopib burishtirib qo'yadi-da, mana bunaqa bo'lib qoladi naychalar. O'shaning uchun semirishda qolib ketamiz. To'g'ri ovqatlanishni boshlasak, organizmimizni o'zi yog'lardan tozalashni boshlaydi. Mana shu jigarlarni, ichimizdagi yog'larni kerak joyga o'tkazib yuboradi. Tagrano Shodiyeva: magazin guruchini qaynatib yesa bo'ladimi? Bir kun guruch, bir kun kechga qilib. Guruch yemay turasiz hali, paka. Guruchda ham kraxmal bor, ham uglevod katta. Endi kam miqdorda yesangiz bo'ladi albatta. Endi guruchda ham qoramtil guruch bor, oq sorti baland guruch bo'lmaydi. Qoraroq guruch bor, o'sha ikkinchi sort, uchinchi sort guruchdan yesangiz bo'ladi. Rana Shodiyeva magazin guruchini tak bunga javob berdim. Gulnoza Sabitova: guruchda shakar bor, kartoshkada ham umuman yemasdan bo'ladi. O, to'ppa to'g'ri, Gulnoza Sabitova ham juda ham to'g'ri maslahat beryapti. Alloh rozi bo'lsin. Sezar salati ham semirtiradi, mana shu haqida ham aytib o'ting. Sezar salatini bilmas ekanman, qanaqa salat bo'ladi? Mana bu yerda Gulnoza Sabitova degan opamiz bor. O'sha kishi ham juda ham tushunarli va lunda qilib javob beryapti. O'sha Sezar salat haqida bilasizmi, Gulnoza Sabitova? Sezar salat haqida bilmas ekanman men, qanaqa salat u? Tak, Huawei, sen internetda reklama dorilarga nima deysiz? Ichsa bo'ladimi? Yo'q. Do'stlar, kim edi? Huawei Sempi. Internetdagi reklama dorilarga umuman ishonmang. Umuman yordam bermaydi. Bir xillarga organizmga pobochni effekt, noto'g'ri reaksiya berib, juda ham ozdirib, o'limgacha olib kelishi mumkin. Bundan juda ham saqlanish kerak. Umuman dori semirishga ham, ozishga ham dori yordam bermaydi. Hech qanaqa dori yordam bermaydi. Bu internetdagi dorilar marketing ustiga qurilgan, biznes ustiga qurilgan savdo bu. Prosta savdo. Chunki semiz kishilar, qarang, Amerikada qancha, masalan, 55% aholisi, qarang, pashda yarimidan ham ko'p aholisi, 55-60% aholisi semizlik bilan qiynalib kelar ekan. Bo'lmasa Amerika qancha rivojlangan davlat. O'shalarda dorisi chiqardi buni, o'shalar dori bilan ozardi. Bunda hech qanaqa dori yordam bermaydi, o'zingiz o'zingizga yordam berasiz, do'stlar. Dori ichaman, dorini sotib olishim kerak degan maqsadni xayolingizdan chiqarib tashlasangiz, ozishni boshlaysiz. Agar dori ichib ozaman desangiz, 10 yil, 20 yilda ham ozolmaysiz. To'g'ri ovqatlaning, o'zingizni o'zingiz ozdirasiz, xudo xolasa. Tak. Karam salatni salat yog'i qo'shib yesa bo'ladimi? Yoki yog'siz yeyiladimi? Qizilcha salat mumkinmi? Qizilcha salat mumkin. Salatga ham tak karam salatini yog, karam salat yog'i qo'shib yeyish mumkinmi? Olivkaviy masala bo'ladi-ku, o'sha ozroq qo'shib yesangiz bo'ladi. Rana Shodiyeva salatga: Sohiba Sultonova, salom, yaxshimisiz? Uka, ishlar bilan charchamayapsizmi?
Men sizning maslahatlaringizni kuzatib boraman. Maslahatlaringiz juda zo'r. Men ham 75 kiloman, 60 kiloga tushishni xohlayman. Yoshim 36, qanday ovqatlanay? Qanday ovqatlanay debdi. Tak sohiba Sultonova. Salom, yaxshimisiz? Hozir yana bir marta qaytarib o'qing-da, juda zo'r. 75 kiloman, 60 kiloga tushishim kerak. Sohiba Sultonova, yuqorida aytganimda ertalab borasiz bozorga, erta indin tushasiz, grechka, karam, sabzavot narsalar sotib olasiz, tovuq go'shti sotib olasiz, tovuq tuxumi sotib olasiz va kefir mahsulotlarini olasiz. Birinchi boshlanishini grechka bilan kefirdan boshlaysiz. Har doim har hammani nimasi ratsionida shu bo'ladi, bosh dietani. Bu qanchadir kulgili bo'lmasin, qanchadir zerikarli bo'lmasin grechka, lekin organizmimizni boshida tozalab olishimiz uchun ham grechka kerak. Keyin tovuq go'shtini qaynatib yesangiz, bunda oqsil bor. Adaptatsiya jarayoni yengil kechadi vesimizni tashib olishga. Keyin sabzavotlarni salat qilib ko'proq, masalan, bir tarelkaga ovqat suzdingiz, yarimidan ko'proq salat, tarelkani yarimidan ko'proq sizni yetgan ovqatingiz bo'lsa, bu juda ham foyda bo'ladi. Ana shu narsa. Odina Yusuf, javobingiz uchun rahmat. Arzimaydi. Tak Gulnoza Sabitova, hurmatli bloger, agar xohlasangiz meni sizga yordam berib yuboraman debdi. Endi Gulnoza Sabitova, hurmatli bloger, agar xohlasangiz meni tuzishingizda yordam berib yuboraman. Albatta, qaysidir nimada kommentariyada yozib qoldirsangiz videolarimda kimgadir yordam berishim mumkin. Kimgadir yordam berishim mumkin. Buni ham endi masalan hammaga har xil ratsionida bo'ladi. Kimgadir to'g'ri keladi, kimgadir to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun men imin mana shu narsani yeng deb bir kishiga tavsiya, videolarda tavsiya berish qiyin, chunki kimdir sog'ligini ko'tarmaydi, kimdir qaysidir kasallik bilan xastadir. O'shaning uchun bir kishiga mana shuni yeng deb tavsiya qilib bo'lmaydi. O'shaning uchun ham men kimgadir imin ratsion tuzib berishga nima qilaman? Agar savollar bo'lsa, albatta javob beraman. Nimadan boshlash kerakligini aytib yuboraman, lekin mana shuni yeysiz, mana shuni yeng deb maslahat berib, bir adilni menyu tuzib berish juda ham qiyin. Ay Muslim Gerbalayevni, Gerbalayevni ichganlarini ko'rdi-yu, zo'r ozdi ular, lekin men baribir qo'rqaman. Bu Gerbalayev nima ekan bu? Tak, Batir Saydullayev, salom, yoshim 40da, vaznim 85 kg, ozishim shart, lekin qanday? Batir Saydullayev, bizni efirimizni boshidan ko'rib chiqsangiz, hamma narsa mana shu savollarga javob berilgan. Muhiddin Bozorov, Al-Hadiya ko'p reklama bo'lyapti, unga nima deysiz? Al-Hadiya bu immunitetingizni, holsizlanishlarni qayta vastanamlanadi, tiklanadi immunitetingizga, lekin ozishingizga yordam bermaydi bu Al-Hadiya. Bu prosta organizmingizni tiklantiradi. Nima desam bo'ladi? Bu hozir aytamiz sizga. Bir kuch-quvvat beruvchi sedana, qora sedanadan qilingan giyohli bir dori, nima? Lekin ozishingizga yordam bermaydi, do'stlar. Mohinur Mahkamova, siz 5 mahal ovqat yeganmisiz? Ertalabdan kechgacha yegan ovqatlaringizni aytib bering, ko'proq haqida to'xtaling. Albatta. Tak, salom, omad salatlarga mayonez yog' qo'shmanglar, tuzni ham oz solinglar. Xuddi shunday, salom omad. Xuddi shunday, mayonezlar umuman qo'shish mumkin emas. Nechta tuxum qaynatib yeyish kerak? Tak, nechta tuxum qaynatib yeyish kerak? Bitta tuxumda 80 kilokaloriya bo'ladi. Ikkita tuxum yesangiz 160 kilokaloriya bo'ladi. Masalan, sizda vesingiz, например, 90 kilo bo'lsa, 90 kiloni 24 ga ko'paytirasiz. O'sha kelib chiqqan sonni keyin 80 ni 24 ga ko'paytirasiz. Koridoringiz o'sha 80 ni hisobi bilan 90 ni kelib chiqqan hisobining orasida bo'lish kerak. O'shani hisoblaysiz. O'sha kaloriyadan, masalan, sizga bir kunda 1800 kilokaloriya kaloriya mumkin bo'lsa yeyishingizga hisoblaysiz. Masalan, ikkita tuxum 80, bittasi 80 kaloriyadan, ikkitasi 160 kaloriya bo'ladi. Masalan, o'shandan ikkita yesangiz bir mahalingizda 160 minus qilasiz. 1800 dan например hisoblayapmiz. 1800 dan 160 ni ayirsak, tak, bo'ladi 1640 qoladi menimcha. Xuddi shunday bizga 1640 qoladi. Xuddi shunday
Masalan, keyin 100 gram grechka yeysiz, undan ayirib tashlaysiz. 100 gram makaron yeysiz, undan ayirib tashlaysiz. O'sha yegan narsalaringizni hisoblab, sizni kaloriyangizni oshib ketmasa, o'shandan keyin ozish jarayoningiz tezlashadi va nima yo'lga qo'yib olasiz ozishingizni desa. Mol go'shti Amir Burxonov mol go'shti yesa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Mol go'shti yesa bo'ladi. Siz bir iş malum sen ne işte tuxum kaynadı bizi. Çorni kafiga 1% süt koşup içse böyle adam yertelip. Böyle adı. Böyle 1% süt koşup içse böyle kara kafiga. Fakat şekersiz içolas mı degen savol tuğuladı. Şekersiz içse cüdem faydalı böyle dostlar. İnternette reklama kılın dolarlar zarar. Takrano Shodiy ukajon siz ozishni qanday o'rgandingiz yoki sizni professiyangiz bormi medik kador? Yo'q. Menda professiya yoki bu adilni dietolog emasman. Prosta og'irlik, og'ir vazndan qiynalib, uje ko'p kasallikcha olib keldi. Endi kasal bo'lib qolganim yo'q, shungacha olib kelardi, lekin kasal bo'lib qolardi odam. Juda ham 120 kilo og'irlashib ketdim. İnternetlerde malumatları topup doğru ovqatlanishni yo'lga qo'ydim da o'sha 5 oy 6 oyda ozdi o'sha mo'ljallagan men 85 kiloga tushmoqchi edim 90 kiloga tushdim keyin 87 kiloga tushdim qarasam o'zimda yomon his qilib boshladim 87 kilo men uchun juda ham yengillik ekan o'shaning uchun men bo'yim 1.80 yoshim hozir 30 da 90 kilo mumkin ekan keyin 87 ga tushgandan keyin ko'zlarim boshqacha bo'lib, qorong'ulashayotgandan keyin men aytdim, yo'q, ko'p ozishim mumkin emas dedim-da 90 kiloga chiqib oldim, o'shandan beri turibman va o'sha tajribalarimni bo'lishib kelyapman-da sizlarga. Men o'z adilni bir doktor emasman yoki bo'lmasam dietolog emasman. Prosta men bilgan narsamni sizga aytaman, bilmagan narsamni aytmayman. O'shaning uchun ko'p narsa maslahat so'rasa bilmayman deyman, haqiqatan bilmagan narsamni. Gerbalay firmasini dori kofilarini ichib ozganlarini ko'rdim, lekin dorini to'xtatib, battar semirib ketishdi. Vot, mana Rana Shodiyeva guvoh ekan xuddi shu narsaga. Ayrimlarga bu juda ham boshqacha reaksiya berib, mazasini qochirishi mumkin. Bir dugon tag Rana Shodiyeva, bir dugonim har kuni och qoringa ikkita xom tuxum ichib ozdim degandi. Bo'lishi mumkinmi? Bilmadim. Mohinur Mahkamova savolimga javob kutyapmiz. Kutyapmiz. Qaysi ekan savolingiz? Hozir Mohinur Mahkamova, hozir. 1 minut. Ha, siz 5 mahal ovqat yeganmisiz ertalabdan kechgacha yegan ovqatlaringizni? Mohinur Mahkamova, men bir 5 mahal ovqat yeganman albatta. Ertalab ishga ketishimdan oldin 5 ta konteynerimda 300 gramdan masalan bugun kechqurun ovqat qilaman ko'proq o'sha 5 ta konteynerga bo'lib olamanda ertasi kuni o'zim bilan ishga olib ketaman. O'shani men masalan grechka qilsam har bir konteynerimga bitta qaynatilgan tuxum 200 gram grechka, keyin ozroq salat yo bo'lmasam tuxum bo'lmasa tovuq qaynatilgan tovuq go'shtini shuncha bo'laklarga bo'lib 5-6 ta bo'lakchalar, keyin obязательно salat bo'lardi. Pomidor bodring bo'lmasa boshqa salatlarda masalan sabzini qirg'ichdan o'tkazib ketardim yoki bo'lmasam karamni qirg'ichdan maydalab o'tkazib kesib olib ketardim. Shu 5 ta nima? Masalan bir kun makaron bilan pomidorlar olib ketardim, bir kun grechka, har kuni har xil nima olib ketardim. Lekin masalan bir kunimda ish qilardim. Buni ham ko'rsatganman qaysidir videomda do'stlar, ko'rsalaring bo'ladi. Tak. Tak tak tak. Qaysidir savolga kelib to'xtab qoldik. Umida Shermatova. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Umida Shermatova, siz bugun sizni vaqtingiz bilan 10:30 da men efirni boshlavdim. Men ham bezovta qilib yotmayin dedim. Uzr, agar yozmagan bo'lsam, ogohlantirmagan bo'lsam. O'shaning uchun men aytdim, kech boshladim dedim. Bezovta qilib yotmayin deb. Yozmagandim sizga Umida Shermatova. Gulnoza Sabitova kofeni faqat shakarsiz ichiladi, shakarli kofe bilan non qorinni bir haftada chiqarib yuboradi. Xuddi shunday. Rano Shodiyeva ozish me'yoriga yetganda o'zi bilinib qoladimi organizmda? Sog'ligida o'zgarish bo'ladimi?
Tek o ozish me'yoriga yetganda o'zi bilinib qoladi organizmda. Sog'ligida o'zgarish bo'ladi. Ozish me'yoriga yetgandan keyin albatta, albatta, ko'zingiz qorong'ulashib, o'zingizni boshqacha his qilib qolasiz. Ko'p ozib ketsangiz ham bo'lmaydi. O'sha kerakli suvlar, kerakli vitaminlar haddan tashqari chiqib ketadi-da, sizga o'zingizni определенный bir nima desam bo'ladi, suvingiz ham organizmdagi suv, vitaminlar joyida turishi kerak-da. Ko'p ozib borish ham masalan, bir xillar xudo ko'rsatmasin kasal bo'lib ozib qolsa, bosh aylanib yiqilib, xuddi ana shunday bo'lib qoladi-da. O'zini o'zi majburlab ozdirmaslik kerak odam. 75 gramdan ichish kerak, ichini tozalab tozalab turadi ovqatlarni orasida. Ovqatlanayotgan mahal ichishni Gulnoza Sabitova ovqatlanayotgan mahalda ichishni tavsiya qilyapsizmi yoki bo'lmasam masalan bir mahal ovqatdan ikkinchi mahalga o'tayotgan vaqtda nima qilyapsiz? O'shani ham bir yozib yuborsangiz, lekin ovqatlanayotgan mahalda suv ichish mumkin emas yoki 25 minut oldin yoki 25 minut keyin ichish kerak chunki oshqozondagi sokni nimasini xususiyatini sustlashtirib yuboradi, kislotasini, hazm qilayotgan nimasini suv. O'shaning uchun sal oldinroq yo bo'lmasam keyinroq nima qilish kerak? O'shanga ham javob berib yuboring Gulnoza Sabitova, siz ham. Tak, so'roq nimasi? Olmas sirkasini suvga qo'shib ichsa ozadimi? Shu haqida ham ayting. Olmas sirkasini suvga qo'shib ichsa. Shunda yaqinda men bitta videorolik ko'rdim. Bu ham buni lekin bir narsa deyishim qiyin. Olma sirkasini olma yablishini uksuzda yog'ni eritishga juda ham yordam berar ekan, lekin meni boshimdan o'tmagan bir narsa deb maslahat berishim qiyin. Odina Yusup, siz hozirgi vaqtda xamirli va yog'li ovqatlarni bemalol to'yib yeysizmi? Albatta, albatta. Bir haftada 2-3 marta bemalol xohlagan narsam, xohlasam shaurma, lavash, somsa to'yib yeyman. Keyin yana yengilroq ovqatlarni boshlayman. Yana 3 kundan keyin yana biror narsani to'yib yeyman. O'shanda sirv bo'lmaydi-da, bir narsaga organizmingiz stress holatiga tushirib qo'ymaysiz, oshqozonni stress holatiga tushirib qo'ymaysiz. O'shanda ham masalan hozir ham xudoga shukur qorin yo'q, boshqa hech narsa nima emas. Bir haftada 2-3 marta yesangiz ham o'shunaqa narsalarda keyin ta'siri bo'lmaydi mo'ljallangan maqsadga yetganingizdan keyin. Umida Shermatov, har kuni ichimiz yaxshi kelish uchun, qabziyat uchun nimalar qilsak bo'ladi? Javob uchun oldindan rahmat. Tak. Bu qabziyat haqida yaqinda bitta videorolik tayyorlayapdim. Sizga men Umida Shermatova yozib ham jo'natdim. Sizga yozdim yo boshqa kishiga yozdimmi? Bir kishida ham shu narsa kuzatildi. Bir kuni ratsioningizni quyurg'ona 2 kunda ana qiling. Suyuqli narsalar iching, masalan tovuq sho'rva. Sizga ham yozgan bo'lsam kerak. Oshqovoqdan sho'rvalar qilib iching, o'sha oshqovoq ham ishni surishga yordam beradi. Lekin masalan sizga qaysidir salat yoqmayotgandir, o'sha narsalarni biling, nimadir sizga yoqmay, o'sha qorin damlanishiga, ishni qotishiga olib keladi. O'sha salatni o'zgartirib, balkim salatdan bo'layotgandir, nimadir ratsioningizda sizga yoqmayapti. O'sha narsani vaqtinchalik o'zgartirib turing. Va tez-tez almashtirib turing ratsioningizni. Umida Shermatova. Salom Umid, Ravna opa boshidan o'tgan tabib. Degan naql bor ku Nuriddin ham boshidan o'tgan bu bo'lishyapti biz bilan. Xuddi shunday salom Omad. Rano Shodiyeva, men egiz tuqqanman, qornim chiqib qolgan. Ozsam ham yo'qolmasmikin? Yo'qoladi, albatta yo'qoladi. Bunda lekin sizga uprajnenie kerak albatta. Mashqlar qilishingiz kerak qorin. Guz yer, yo. Yer yong'oq, bodom, kishmish yesam bo'ladimi? Bu ham kerak, albatta kerak. Mana shu yer yong'oqlar, bodom, yong'oqlar kerak. Ovqat mahal yesangiz bo'ladi. Har ovqatingizda qanchadir miqdor, kam miqdorda yeb tursangiz juda ham yaxshi. Buni vitamini ham kerak. JJJ profilidagi. Umida Shirvatova. Men bilmay qolibman, hozir ko'rdim. Murtoza Norov, jida esa bo'ladi. Jida esa bo'ladimi? Jidani to'g'risini aytsam Murtoza Norov jida bilan kaloriyasi bilan tanishmasman, unda qandaydir bir effekti bilan tanishmasam bir narsa deyish qiyin. Buni ham meni nazarimda kraxmal juda ham ko'p.
yog'ni erishiga bu ham to'sqinlik qilsa kerak jideyim. Balkim bilmadim yani. Tak Gulnoza. Umidaxon ich kelishi uchun uyqudan uyg'onib 400 gram suvini ho'plab iching. O'zi ichingiz toza bo'lganda normalga keladi. Mana shunday qilib ko'ring, Umida Shermatova va Gulnoza Sabitovani aytganiday. Tak, Mahkamova. Avsenkaga mayiz, yong'oq qo'shib iste'mol qilish qilsa bo'ladimi? Albatta. Albatta. Avsiyani kashaga ham keyin shuni quymog'iga ham bilinchiga ham albatta qo'shib yesa bo'ladi. Gulnoza Sabit ovqatdan 30 daqiqa oldin va keyin ichiladi suv. Xuddi shunday. Gulnoza Sabitova xuddi shunday. Tak. Rana Shodiyeva salom omad. Men shunchaki so'radim. Ukamizdan qanday o'rganib, boshqa narsa xayolim kelmadi. Nur Mahkamova. Konteynerlarizni yeyish soati bormi yoki vaqtingizga qarabmi? Albatta. Masalan, ertalab uydan choy ichib ketsam, keyin har 3 soatda ozroq-ozroqdan to'planaman. Har bir o'zini 10 minut 10 minut ajrataman. Hammasini o'zini vaqti bor. Masalan, ertalab soat 8'da yoki 9'da zavtrak qilsam, undan keyingi 3 soat 3 soatni bo'lib-bo'lib hisoblayman. Buni oralig'ida har 3 soat oralig'ida suvni ko'proq mevalar yeyishni tavsiya qilaman. O'zim ham shunaqa yeb ozganman. Rahmat Gulnoza. Tak do'stlar, soat bizda 10'dan o'tib ketdi. Hozir biz yaqin ertaga bitta video chiqish kerak. O'shani ham montaj bor. Bugunga xayrlashamiz. Agar kimdir savolini o'qib uspid qila olmagan bo'lsa, uzr. Ertaga ham video nima desam bo'ladi? Jonli efir qilishim mumkin ertaga ham do'stlar. Hammalaringni kutib qolaman. Ertaga ham xudo xohlasa vaqtim bo'ladi. Ertadan keyin ham bo'lib qolishi mumkin, nasib bo'lsa. Ertaga sообщество'ga yozib qoldiraman xudo xohlasa. Hammalaringga katta rahmat. Kanalimizdan uzoqlashmanglar. Ma'lumotlar ko'p. Nasib bo'lsa vaqt bo'lishi bilan videolar jarayon